Askeri Humoyun bilan Shoh Taxmasbning birlashgan qo'shiniga bas kelolmasligini bilib, Komrondan yordam so'radi. Biroq Komron Kobulni himoyasiz tashlab ketolmasligini aytib, inisiga maktub yozdi. Akbarni enegalari bilan darhol Kobulga jo'nating deb buyurdi askariga. Akbar Humoyunning joni. Agar og'amiz Qandahorda sizni qizilboshlarga qurbon qilmoqchi bo'lsa, Kobulda yolg'iz o'g'li ham tirik qolmagay. Biz buni unga ma'lum qilgaymiz. Itoatga o'rgangan askariy kechasi el uxlaganda Mohim bibi va jajji enegalarni oyoqqa turgizdi. Ularning Akbardan tashqari o'z farzandlari ham bor. Adham va Aziz ko'kalar ham hali 3 yoshga kirmagan murg'ak bolalar. 3 bola bevaqt uyg'otilganidan g'ashlik qilib yig'laydi. Mohim enaga askariyning oyog'iga yiqilib, "Bolalarga rahim qiling, qish chillasida xayf bo'lishmasin," dedi. Jajji enaga askariyning xotini Saltanat begimga yalinadi. Lekin askariy Komronning buyrug'ini bajarmay iloji yo'qligini aytadi. Axir bu bolalar ot minolmasa deb kuyinadi Mohim enaga. Toyxoq yo'llarda bularni o'ngarib yurib bo'lmasa, Kobul bir haftalik yo'l, qandoq yetkazib borgaymiz? Saltanat askariy bilan gaplashib, tuyalarga atrofi issiq kigizlar bilan o'ralgan kajavalar o'rnatishni buyurdi. Bolalarni issiq kiyintirib onalari bilan shu kajavalarga o'tkazishdi. Yig'lab siqtab Qandahordan tun yarmida yo'lga chiqdilar. Ertasi kuni oqshom bir qishloqda tunashga to'xtaganlarida Humoyunning shu atroflarda yashirinib yurgan xufiyasi Yo'lchibek Mohim enaga bilan uchrashdi. Kechasi bolalar uxlaganda Mohim enaga Hamida Bonuning nomiga maktub yozdi. Begim qayerda bo'lsalar ham shu maktubni yetkazib bering deb Yo'lchibekdan iltimos qildi. Yo'lchibek maktubni qish chillasida uzoqlardan Xazar bo'yiga yetkazib keldi. U bevosita Hamida Bonuga murojaat qilishdan iymanib, avval Humoyunning o'ziga uchrashdi-yu, eshitgan bilgan voqealarni bir-bir aytib berdi. Humoyun Qandahordan Kobulga boradigan past baland yo'llardan qishda o'tish qanchalik mashaqqatli bo'lishini bilardi. Enegalar 3 yosh bolani bu yo'llardan azob uqubat bilan olib o'tib Kobulga borganlarida ularni kim kutib oladi? Humoyun eng avval o'zining ashaddiy dushmanlari bo'lgan Said Halal, Qorachaxon va Afzalbeklarni ko'z oldiga keltirdi. Bu yovuz odamlar uning murg'ak o'g'ilchasiga har qanday yomonlikni qilishdan tap tortmaydi. Humoyun shuni o'ylaganda ertagayoq Kobulga qo'shin tortgisi keldi. Lekin qishda Kobulga faqat Qandahor tomondan o'tish mumkin. Shoh bilan tuzilgan shartnoma bo'yicha ham u avval Qandahorga yurish qilishi shart. Humoyun bu yurishni xutning o'rtalarida boshlashga qaror berdi. U Hamidani ham yo'lga tayyorlash kerak edi. Saropardaga borishdan oldin xirgohda yolg'iz qolib, Mohim enagadan Yo'lchibek keltirgan maktubni qo'lida birpas aylantirib ko'rdi. Buni Hamidaga berib bo'larmikin? Balki ichida Humoyun ham bilish kerak bo'lgan zarur gapi bordir. Axir sabri chidamay maktubni ochdi. Aqlli Mohim voqeaning eng yomon tafsilotlarini Yo'lchibekdan og'zaki aytib yuborgan, maktubga esa iloji boricha taskin beradigan gaplarni yozgan. Tangriga shukurki, Akbarjon ko'kaldoshlari orasida eng sog'lomi. Xudo uni ancha-muncha kasalliklarga va mashaqqatlarga bo'y bermaydigan baquvvat bola qilib yaratgan ekan. Qattiq sovuqlarda ham 200 qip-qizil bo'lib yuribdilar. Ammo dili juda sezgir. Atrofida yomon odam paydo bo'lsa, o'zidan o'zi bezovtalanur. Yo'lda charchadik, kechasi to'xtagan joyimizda chiroqni o'chirib uxlashga yotdik. Lekin Akbar hech uxlamadi. G'ashlik qilib yig'layverdi. Sovqatdimikan deb qarasam, yo'q, yuzlari, qo'l oyoqlari iliq, nuqul yig'laydir. Yoyiq, yoyiq deydir. So'ziga tushunmay hayron bo'ldim. Keyin bilsam, yoruq degan ekan. Rega tili kelishmay chiroqni so'ragan ekan. Chiroqni qayta yoqib qo'ygan edim. Tinchib uxlab qoldi. Men hozir shu qora chiroq yorug'ida maktub yozmoqdaman. Atrofimizda Komronning yovuz odamlari yurganini bola ham sezgani uchun mening yuragim tahlikada. Lekin siz shunga ishoningki, men tirik bo'lsam, Akbarni jon o'rnida asragayman. Kobulda Xonzoda begim bilan Gulbadan begim borlar. Eson omon yetib borsak, men ulardan albatta himoya so'ragayman.
Lekin siz ham iloji boricha tez yetib keling. Butun najotni biz hazratim ikkovingizdan kutgaymiz. Humoyun maktubni Hamidaga hozircha ko'rsatmadi. Faqat Qandahordan yo'lchibek kelganini va Akbar ko'kaldoshlari orasida eng sog'lomi deb maqtaganini aytib berdi. Sind bo'yida bizning olovli muhabbatimizdan paydo bo'lgan bola. Xudo xohlasa, barcha mushkulotlarga bardosh bergay deb Hamidaga tasalli berdi. Doim o'g'liga ilhaq bo'lib yashaydigan Hamida Bonu og'irroq bo'lsa ham tezroq Akbarga yetib borishni istardi. Shuning uchun Humoyunning bir oy ichida yo'lga chiqgaymiz, tayyorlik ko'ring degan gapini quvonib qarshi oldi. Humoyun qutning o'rtalarida Elbrus tog'ini sharqiy tomondan aylanib o'tib, Xorazm orqali Qandahorga yo'l oldi. Qalanjar, qasosli dunyo. Xuddi o'sha milodiy 1545-yilning qishida Sherxon Ganganing janubidagi Qalanjar qal'asiga hujum boshladi. Xazar dengizi bo'yidan janubga qarab kelayotgan Humoyun bilan Qalanjar orasida minglab chaqirim masofa bor. Ammo Sherxonning atrof mamlakatlardan ma'lumot yuborib turgan xufiyalari Humoyunning tarafdorlari ko'payib borayotganini, Shoh Taxmas bergan 12 ming askardan tashqari yana bir necha ming o'zbek, turkman jangchilari uning qo'shini safida kelayotganini xabar qildilar. Sherxonning 140 ming otliq piyoda qo'shini, 5 ming jangovar fili bor. Lekin Qandahorga yaqin bo'lgan Sint va Umarqutda Sherxonga bo'ysunmasdan Humoyunning qaytishiga ko'z tikib turganlar ko'p. Shimoliy sharqdagi Kashmir viloyatida esa Humoyunning tog'a avlodidan bo'lmish Mirzo Haydar hukmronlik qilmoqda. Iloj topilsa, u ham Humoyunga yordam qo'lini cho'zishi mumkin. Sherxon Qalanjar qal'asini egallasa, keyin Panjobga kelib, Kashmirdan Humoyun tomonga cho'zilishi mumkin bo'lgan yordam qo'lini butunlay kesadi. Ana undan keyin Sherxon bor kuchini to'plab Sind va Umarqutdagi dushmanlarining dodini beradi. U o'zidan oldin hech bir podsho o'tkazmagan katta harbiy va moliyaviy islohotlarni bekorga o'tkazayotgani yo'q. Sherxon bu mamlakatni qiynab yurgan Hind musulmon diniy nizolariga chek qo'ymoqchi. O'zining Shershohi Odil degan nomini oqlaydigan ulug' ishlar qilib yangi sulolaga asos solmoqchi. Shuning uchun g'ayridin degan tushunchalarga qarshi borib, davlat mahkamalariga ham, o'z askarlari safiga ham ming minglab hindlarni qabul qildi. Barcha shahar o'qishloqlarda hisob-kitob ishlarini tartibga soluvchi va amaldorlar ustidan qattiq nazorat o'rnatib, poraxo'rlarning jazosini beruvchi markaziy mahkamaga hind rajputlari orasidan chiqqan tadbirkor Tadar Malni boshliq qilib qo'ydi. Qalanjardagi rajputlar Kirat Singh boshchiligida qal'ani mahkam bekitib, Sherxonga darvoza ochmaganlardan so'ng u mana shu Tadar Malni oraga qo'yib, qo'rg'ondagilarni murosaga chaqirib qo'ydi. Qarshilik qilish foydasiz ekanini, Sherxon Qalanjardan zo'rroq rajput qo'rg'onlarini zabt etganini, Tadar Mal qo'rg'on himoyachilariga kuyib-pishib tushuntirdi. Agar Qalanjar himoyachilari omon qolishni istasalar, jangni to'xtatib, Sherxon bilan sulh tuzsinlar. Shundan keyin Sherxon ularni afu etadi. Mol va jonlariga tegmaydi. Qalanjar rojalari va obro'li rajputlariga Dehli atroflaridan yaxshi jogirlar beradi. Ammo Qalanjar qal'asi juda mustahkam. Unda ichadigan suv ham, zaxira ham yetarli edi. Sherxonning avvalgi hiylayu nayranglardan jabr ko'rgan Chitorlik, Rayzinlik va Bikanurlik rojalar Qalanjar hokimi Kirat Singh atrofida jipslashgan edi. Tadar Mal Sherxonning xayrli ishlari ham ko'pligini ayta boshlagan edi. Kirat Singh uning so'zini kesdi. Sherxon Rayzin qal'asida sulh tuzib, Puran Malni o'ldirganiga ne deysan? Biz rajputlar mart sodda odamlarmiz. Sherxon roja Maldivaga o'zini do'st ko'rsatib xatlar yozganida oxirida uni ne ko'yga soldi? Tadar Mal bu savollarga javob topolmay tutilib qoldi. Sherxon Rajputan hokimi roja Maldivaga qarshi qanday makrohiylalar ishlatgani uning ham esiga tusha boshladi. Maldiva mashhur sarkarda Rana Sangram Singhning o'g'li edi. U Rajput viloyatlarini birlashtirib, Sherxonnikidan ham ulkanroq va kuchliroq qo'shin to'plagandi. Javudxpurdan shahdagi ilk to'qnashuvlarda Sherxon bu zo'r qo'shinga bas kela olmay, 2 oy yo'lida to'xtab qoldi.
Ana shu oylar ichida u yov qo'shini orasiga kirib olgan o'z maxfiy odamlarini ishga soldi. Maldivaning qattiq qo'lligidan, xarakterchiligidan norozi bo'lib yurgan Bikanir Nagor rojalari bor edi. Xufiyalar Sherxonga ularning nomlarini bilib berdilar. Sherxon xuddi Dehlidagi Amir Bahlulga yozgan maktubiga o'xshatib, Maldivaning qo'l ostidagi sarkardalardan Biram Dev Roa Kalyanlarning nomiga maxfiy xat yozib yuboradi. Bu xatda Sherxon Maldivadan norozi bo'lib yurgan boshqa 3-4 ta Rajput sarkardalarining nomini ham iliq so'zlar bilan tilga oladi. Bu rojalar Sherxonga hech qanday maktub yubormagan bo'lsalar ham, Sherxon go'yo ulardan yashirin maktub olgani, endi shunga javob berayotgan kishi bo'lib yozadi. Maldiva nechog'lik zolim va qobiliyatsiz hukmdor ekanligi maxfiy maktublaringizda keltirilgan tafsilotlardan bizga ayon bo'ldi. Inshaalloh uning illatlari o'zining boshiga yetkusidir. Bizga xayrixoh bo'lgan boshqa Rajput sarkardalarga ham qarorimizni ma'lum qiling. Biz zinhor din va millat ayirmagaymiz. Sizlar bilan birgalikda ulug' Ashoka davridagidek yagona va qudratli Hind davlatini barpo etmoqchimiz. Biz Maldivani 100-100 jangda ham yengishga qodirmiz, ammo ortiqcha qon to'kilmasligi uchun sizlar ko'plashib Maldivani tutib beringlar. Shundan so'ng har biringiz bizning eng ulkan inoyatlarimizga sazovor bo'lursiz va tilagan viloyatingizga hokim etilajaksiz. Ashoka bu eramizdan oldingi 3-chi asrda o'tgan va butun Hindiston yarim orolini birlashtirib yagona davlatga aylantirgan podshoh. Sherxonning o'z qo'li bilan yozilgan va uning haqiqiy muhri bosilgan bu maktubni Maldivaning maxsus odamlari josusning cho'ntagidan topib olishadi. Biram Defning yaqin odami bo'lgan bu josus aslida maktubning o'z cho'ntagiga qanday kirib qolganini mutlaqo bilmaydi. Sherxonning xufiyalari bu ishni xuddi agradagi kabi ustalik bilan yashirib chaqladilar. Ammo xiyonatni ko'p ko'rib, xadikchi bo'lib qolgan Roja Maldiva bechora josusning maktubni cho'ntagimga kim solib ketganini bilmayman degan gaplarga mutlaqo ishonmaydi. U Sherxon bilan bir necha marta xat yozishgan edi. O'sha xatlarni hozirgisiga solishtirib ko'rib, maktubni Sherxonning o'zi yozganiga va haqiqiy muhrini bosganiga amin bo'lgach, josusning boshini kestirdi. Sherxonning maktubida nomi ko'rsatilgan xoin sarkardalarga qo'shinning yarmidan ko'pi itoat etadi. Agar Maldiva ularni tuttiraman desa, ichki urush boshlanib ketishi mumkin. Biroq Maldiva Sherxon bilan til biriktirgan sarkardalar orasida qolsa, xiyonatning qurboni bo'lishi hech gap emas. Uning xadichiligi g'olib keladi-yu, o'ziga sodiq 50 ming odamni bir kechada qarorgohdan ko'chiradi. Rajputana yurtining poytaxti Javlxupurni tashlab, Sivana degan joyga chekinadi. Shu tarzda bir-biriga ishonchini yo'qotib, parokanda bo'lgan Rajput sarkardalarini Sherxon bitta-bitta yengib bartaraf qiladi. Ularning tirik qolganlari Qalanjarga kelib, jon saqlaydilar. Endi u hodisalar takror bo'lmagay. Shershohi Odil hozir o'z nomlariga munosib adolatli yo'l tutmoqchilar. Surq tuzaylik deb Tadalman Qalanjar hokimi Kirat Singdan qayta-qayta iltimos qildi. Ammo Kirat Sing uni urishib tashladi. Sen bizni Sherxonga tutib bermoqchisan. Jo'na bu yerdan. Haqiqiy Rajput hilayi nayranglarning qurboni bo'lgandan ko'ra qo'lda qilich bilan jang maydonida halok bo'lishni afzal ko'rgay. Tadar Malning vositachiligidan natija chiqmagach, Sherxon qal'aning tagini kavlashni va devori ostiga borut qo'yib portlatishni buyurdi. 10 minglab odamlar ot ulovlar, fillar, Qalanjar qurg'oni atrofida oylar davomida tinimsiz ishlatildi. Ularning oyoqlari ostida butalar, o't o'lanlar ezilib yo'q bo'ldi. Yerlar titkilanib, shudgorga aylanib ketdi. Biroq qo'rg'on ulkan qoya toshlar ustiga qurilgani uchun qilt etmay turaverdi. Uning devori tagidan lahm kavlashga ham iloj bo'lmadi. Qo'rg'on ichida buloqlar bor. Himoyachilar uchun suv yetarli. Tik qoya tosh ustidan o'tgan baland devorlarga narvon ham qo'yib bo'lmaydi. Pastdan otilgan to'p o'qi yuqoriga chiqib borguncha kuchini yo'qotadi-yu, metin devorlarni teshib o'ta olmaydi. Shu tarzda qamal juda uzoqqa cho'zildi. Xud oydanoq boshlangan Hind issiqlari qamalda muttasil ko'tarilib borib, savrning o'rtalarida chidab bo'lmas darajaga yetdi.
Yomg'ir fasli oldidan qo'zg'aladigan to'polon shamollar qo'shinning oyog'i ostida titkilanib yotgan suvsiz yonbag'irlardan chang to'zon ko'tara boshladi. Issiq va dim havoda qo'rg'on atrofidagi qoyatoshlar cho'g'day qizib ketdi. Yoshi 60dan oshgan Shirxon bu issiqdan va chang to'zondan bo'g'ilib nafas olishi og'irlasha boshladi. Shu arada karvon bilan Qandahorga savdogar qiyofasida yuborilgan Xufiya Shirxon uchun noxush xabarlar keltirdi. Humoyun qal'ani 40 kun qamal qilgandan so'ng inisi askariy ichkaridan chiqib unga taslim bo'libdi. Humoyun endi Kobulga ko'z tikayotgan emish. Agar Kamron ham shunday tez taslim bo'lsa, Shirxonga shimoldan keladigan xavf ancha kuchayishi aniq. Shirxon Kamronning yonida yuradigan ishonchli kishisi Said Halilni esladi. Anchadan beri uni yo'qlamagan edi. Ertasi kuni bitta ishonchli odamini nodir sovg'alar bilan Qobulga Said Halilning oldiga yubordi. Yashirin maktubda Kamronning Humoyun bilan yarashishiga zinhor yo'l qo'ymaslikni topshirdi. Buning uchun qanday ko'mak zarur bo'lsa, yuborib turishni va'da qildi. Shirxonning hozirgi zo'r istagi Qalanjar qamalini tezroq tugatish edi. Shunday qudratli qo'shin bilan 5 oydan beri bitta qal'ani ololmayotgani uning sarkardalik nomi uchun ham yaxshi emasdi. U o'z qo'shinidagi hindlar orasida obro'li roji hisoblangan Brahmajit Gaurni ertalab xos chodiriga chaqirtirdi. Uni tikka turg'izib qo'yib koyishga tushdi. Siz nuqul rajputlaringizni maqtar edingiz. Yaxshilikni biladigan tanti elimiz deredingiz. Qani o'sha tantilik? Yuzlari oftobda ko'mirday qorayib ketgan, kalta soqoliga, qoshi va mo'ylaviga chang o'tirib, kulrang tusga kirgan 45 yashar Brahmajit Gaur ta'zimga bosh egdi. Mening rajputlarimdan ne gunoh o'tgan bo'lsa, ayting, olam panoh, darhol jazosini berur men. Ammo Shirxon dilida to'planib qolgan gina qudratini to'kishda davom etdi. Men rajputlarni o'zimga teng ko'rib qo'shinimga oldim. Mahkamalarda hind tilini joriy etdim. Shu mamlakat obod bo'lsin deb mingdan ortiq rabotlar, karvonsaroylar qurdim. Rajputlarga hurmat bildirib, hatto Dehlida qurdirgan masjidimning peshtoqiga hindlar muqaddas gul hisoblaydigan nilufarning marmar naqshini ishlattirdim. Bu hammasi rost, olam panoh. Siz hindlarga nisbatan hali hech bir musulmon hukmdori qilmagan nek ishlarni qilmoqdasiz. Nega bo'lmasa sizning ko'rnamak yurtdoshlaringiz mana bu qal'ada turib, meni shuncha vaqtdan beri behurmat qilmoqda. O'sha biz taxtdan ag'dargan Humoyun ham Qalanjarni bundan 14 yil avval qamal qilgani yodimda bor. Sizning yurtdoshlaringiz Humoyunga bir oy ham qarshilik ko'rsatmay taslim bo'lganida. Nega biz kelganda rajputlaringiz 5 oydan beri darvoza ochmay jinnilik qilmoqda? Johillik oqibati bu haqiqatni tushunmaslik, ko'rlik. Unday bo'lsa, nega siz bizdan vakil bo'lib borib, yurtdoshlaringizning ko'zini ochmaysiz? Ularga men yomonlik qilmoqchi emasman, nahotki o'z tilingizda rajputlaringizga shuni tushuntirib ayta olmaysiz. Bajonidil aytur men, olam panoh, siz ularga afvni umumiy berganmisiz? Afvni umumiydan tashqari Ajmirmi, Banorasmi istagan viloyatlarni beray. Mana tepamizda xudo turibdir. Hind ma'budlarini ham o'rtaga qo'yib ont iching, ishontiring. Men bilan sulh tuzib, qal'ani topshirsalar, hammasining moli joni omon qolur, ko'ngillari tilagan murodlariga yeturlar. Bu gal Shirxon astoydil so'zining ustidan chiqmoqchi edi. Bunga ishongan Brahmajit Gaur elchilarning oq bayrog'ini ko'tarib qal'aga qarab ketdi. Qal'adagilar uni ertalabdan peshingacha ichkariga kiritmay ovora qildilar. Buni eshitgan Shirxon o'z askarlarini darvozadan mumkin qadar uzoqqa olib ketishni buyurdi. Jazirama issiqda tog'ning toshlari olov purkaydi. Shirxon o'zi uchun qilingan maxsus soyabon tagida peshin namozini o'qiguncha nafasi qaytib terga botib ketdi. Shunday bo'lsa ham joynamoz ustida cho'kka tushib, "Ey Parvardigor!" deb iltijo qildi. "O'zing kushoyishi qorimni bergaysan. Qal'adagilar murosaga kelsa birontasining burnini qonatmaslikka sening oldingda so'z berdim. Endi o'zing mushkulimni oson qil." Qal'a darvozasi yaqinida Brahmajitdan boshqa bironta odam, bironta xavf qolmagach, mustahkam po'lat darvozani qiya ochib, uni ichkariga kirgizdilar u yana darhol yopib, tambalab oldilar.
Biroq Majid qal'a ichidagi ahvolni va uning ba'zi sirlarini ko'rib bilib olmasin uchun elchining ko'zini bog'lab, qo'lidan yetaklagancha qalanjar himoyachilarining rahbari Kirot Singhning oldiga boshlab bordilar. Ko'ziga bog'langan oq latta olingach, Biroq Majid 5 oy qamal azobidan ozib to'zib ketgan, lekin ko'zlari g'azab va qat'iyat bilan chaqnayotgan roja Kirot Singhni va uning atrofidagi 50-60 ta qasoskorlarni ko'rdi. Aziz yurtdoshlar, men bir rajput sifatida sizlarning botirliklaringizga, metin irodangizga qoyilman deb hayajon bilan so'z boshladi Biroq Majid Gaur. Ulug' Shiva oldida qasam ichib aytamanki, hali hech qaysi rajput qal'asi o'zidan 100 barobar ulkan yo'q bilan bunchalik uzoq, bunchalik dadil olishgan emas. Faqat men emas, Shershoh hazratlari ham sizlarning jasoratlaringizga tan bermoqda. Meni yuborishdan maqsadlari ham sizlarga qoyil bo'lib, afoni umumiy bermoqchi ekanliklarini aytishdir. Biroq Majid Gaur Sherxonning yaxshi niyat bilan qilayotgan qurilishlari, islohotlari va boshqa nek ishlarini aytayotganda Kirat Singh sabrsizlanib uning so'zini bo'ldi. Sen uni oppoq ko'rsatib maqtayvermasdan, va'dasini buzib qilgan makkorliklarini ham aytkin-da. Sherxonning Rohtas qal'asini Krishan Roydan qanday surbetlarcha tortib olgani esingda bormi? Bechora ayollarimiz bilan bolalarimizga boshpana bering deb zaifona kiyimlarni kiyib borishgan. Ayolcha kiyingan bu erkaklarning olchoqligini Rising qal'asida behuda halok bo'lgan rajputlarning tirik qolgan qarindoshlari unutolgaymi? Mana, oramizda Krishan Royning o'g'li turibdi. Aytsin, Sherxonning va'dasiga ishonib bo'lurmi? Kirat Singh qo'li bilan ko'rsatgan barvasta yigit: "Yo'q, maharoja," dedi. "Sherxonning bironta va'dasiga ishonib bo'lmagay. U faqat biz kabi rajputlarga emas, o'z dinidagi musulmonlarga ham noinsoflik qilgani esimizdan chiqqani yo'q. Ganga bo'yida Chausada Humoyun bilan yarashib hujum qilmaslik haqida tuzgan bitimini qanday buzgan edi-ya? Bir eslang. U harbiy hiyla edi-ku. Kintlarga hozir Humoyundan ko'ra Shershoh ko'proq yaxshilik qilmoqda," deb e'tiroz qildi Biroq Majid Gaur. "Agar Shershohing bizga chindan yaxshilik qilmoqchi bo'lsa," dedi Kirat Singh, "sen borib ayt. Qamalni to'xtatsin, qo'shinini qalanjardan olib ketsin. Bizni tinch qo'ysa, keyin balki uning yaxshiligiga chindan ishonib ittifoq tuzarmiz. Ammo hozir biz unga ishonmaymiz. Darvoza ochib, yana biron makkorlik balosiga uchrashni istamaymiz. Agar qamalni davom etkazsa, biz ham oxirgi kishimiz qolguncha olishgaymiz. Yengilsak, ayollarimiz, qizlarimiz dushman qo'liga tirik tushmasligi uchun o'zlarini o'zlari javhar qilib o'ldirishga so'z berganlar. Bizning Sherxonga uzun kesil javobimiz ana shu." Javhar bu ayollarning o'zlarini qilich tig'iga tutib o'ldirish odati. Biroq Majid Gaur tarvuzi qo'ltig'idan tushganday bo'shashib, Sherxonning huzuriga qaytib keldi-yu, bo'lgan gaplarni batafsil aytib berdi. Shuncha katta janglarni g'alaba bilan tugatgan Sherxon endi qalanjarda qayoqdagi Kirat Singhdan yengilib orqaga chekinishi uning uchun xayolga keltirib bo'lmaydigan bir alahsirashdek eshitildi. Qal'adagilarning javoblari uning g'azabini keltirdi. Endi bu la'nati qo'rg'onni yer bilan yakson qilgisi keldi-yu, 30 ming odamni issiq jazirama ostida ayamay ishlatib, qal'aga yaqin bora oladigan baland va mustahkam murchalar yasattirdi. Murchal bu tosh, tuproq, yog'ochlar yordamida yasaladigan sun'iy tepalik, ko'tarma. Bu arada Agra va Dehliga yuborilgan maxsus odamlar mamlakatda bor eng zo'r zambaraklarni ho'kiz va fillar yordamida qalanjar yoniga olib keldilar va o'sha ko'tarmalar ustiga chiqarib o'rnatdilar. Zambaraklarning o'qlarini yasaydigan ustalar yetarli edi. 8 juft ho'kiz qo'shiladigan eng zo'r zambaraklarning har bitta tosh o'qi 25-30 man og'irlikda. 30 man bu 24 kilogram. Bularni otish uchun juda ko'p borut kerak. Tuyalarda ortib kelingan borut to'la charm meshlar maxsus omborlarda saqlanib turardi. Atrofi taxta bilan o'ralgan bu omborlarning ustiga o'tovning kigizlari yopildi.
Sherxon qal'aning zaifroq ko'ringan bir devori qarshisiga eng zo'r zambaraklarni qator qilib o'rnattirdi-yu, o'qlarni ketma-ket bir nuqtaga urishni buyurdi. O'zi zambaraklardan ancha narida, barut omborlarining yonidagi tepalikda topchilar boshlig'iga ko'rsatmalar berib, o'qlar mo'ljalga qanchalik aniq tegayotganini kuzatib turdi. Oftob tog' ortidan endi chiqib kelmoqda. Sherxon turgan joydan hali ertalabki soya ketgan emas. Qal'aning o'q borib tegayotgan devoriga quyosh tushib turibdi. Devorga urilib qaytayotgan to'p o'qlari orqaga sapchib ketadi. Ba'zilari 20-30 gaz beriga kelib tushadi. Bundan xavotirlangan to'pchilar boshlig'i Olimpanoq, siz bu yerda turmang, bexatarroq bir joyga keting deb iltimos qildi. Sen menga aql o'rgatmay o'z ishingni qil deb o'shqirdi Sherxon. Tomchi bilan toshni teshadiganlar bor. Sen shunday to'plarning o'qi bilan bitta devorni tesha olmaysanmi? Iloj qancha Olimpanoq, to'plarning quvurlari qizib, cho'q bo'lib ketdi. Endi sal tanaffus qilib sovutilmasa, qizigan quvur yorilib ketishi mumkin. Bu arada oftob ham ko'tarilib, jizillatib kuydira boshladi. Savrning o'rtalari, bu yerda issiq eng avjiga chiqadigan payt. Savrning o'rtasi bu 7-8 mayga to'g'ri keladi. Sherxonning o'zini ham ter bosa boshladi. Uning xos cho'pdori orqaga o'tib, uzun yog'och uchiga o'rnatilgan soyabonni Sherxonning boshiga soya beradigan qilib tutib turdi. Yuzini borutning qurumi qoraytirgan, faqat ko'zining va tishining oqlarigina aniq ko'rinadigan to'pchi boshi Sherxondan yana qo'yish eshitdi. "Devor endi teshilay deganda otishni to'xtatdingmi? Boshqa to'plar qani? 30 ta zambarak keltirilgan emasmidi? Cho'yan o'qi bilan otiladigan eng katta zambaraklar nechun jim? Eng katta zambaraklar eskiroq, Ganga bo'yida Chausada Humoyundan o'lja olingan o'sha zambaraklar 6 yildan beri otilgan emas. Men senga aytmabmidim, vaqtida yog'lab tur, yaxshilab asra demaganmidim? Yog'lab yaxshi asraganmiz Olimpanoq. Mayli, agar buyursangiz, endi o'sha katta to'plarni o'qlaymiz. Darhol o'qla, ulardan 5-6 marta o'q otgunlaringcha avvalgi to'plar ham sovuq qolar. Bu devor qulamaguncha hamma zambaraklarni ishlataver. Bosh ustiga Olimpanoq. Chausada o'lja olingan zambaraklar chindan ham juda katta. Har birini 16 ho'kiz toqqa zo'rg'a tortib chiqargandi. Ularning borut orasiga joylangan cho'yan o'qini bir to'pchi ko'tara olmaydi. Zambarakni o'qlash va otish uchun 5-6 kishi kerak bo'ldi. Chetroqdagi tosh ko'tarmaga o'rnatilgan bu zambaraklar qal'a devorining mo'ljalga olingan joyiga sal qiyaroq turibdi. Qiyalatib otilgan cho'yan o'qlardan bir qanchasi devorga urilib orqaga qaytdi. Bu zambaraklar Sherxondan uzoqroq turgan bo'lsa ham, ularning devorga urilib qaytayotgan o'qlari qiyalab borib Sherxon turgan tepalakning etaklariga tusha boshladi. Buni ko'rgan Sherxonning yuragi bir seskandi. Bu qal'aning devorida jon bormi? O'qlarni qaytarib otyapti. Yo ichkaridagi rajputlarning metin irodasi bu devorga o'tganmi? Sherxonning xayoliga shu gap kelganda, katta cho'yan qal'aning tepasidan bir gazcha joyini o'pirib, nar yoqqa qulatib o'tdi. Bundan quvongan Sherxon xavf-xatarni yana unutdi-yu, navbatdagi o'qning otilishini kutdi. Navbatdagi o'qqa borut 2 barobar ko'p solinganida, uning cho'yan o'qi bilan barobar katta zarb bilan qal'aning tosh devoriga urildi. Uni teshib o'tolmagach orqaga qiyalab qaytdi va zingillab uchganicha Sherxondan sal naridagi borut omborining ustiga tushdi. Zambarak quvridan cho'q bo'lib yonib chiqqan cho'yan o'q ombor ustiga yopilgan kigizni ham, charm mishni ham tutatib, teshib o'tdi-yu, jazirama issiqda qizib turgan quruq borutning o'zini portlatib yondirib yubordi. Butun bir borut omborining dahshat solib portlashdan ko'tarilgan havo to'lqini 10 qadamcha joyda turgan Sherxonga toshdek qattiq urildi va uni tepalikdan pastga itqitib yubordi. Juda qattiq yiqilgan Sherxon hushidan ketdi. Portlash paytida yonib ketgan yog'och, kigiz va charm parchalari uning ustiga alanga bo'lib yog'ilib tusha boshladi. Sherxon kiyimlarga ilashgan olovning achchiq og'rig'idan xiyol hushiga kelib ko'zini ochdi. Olov uning qoshlarini va soqolini ham yamlab yeb kela boshladi. Sassiq tutunda nafas olib bo'lmaydi. U qo'li bilan yuzini olovdan to'smoqchi bo'ldi. Shunda yenglari ham yonayotganini ko'rdi-yu, so'nggi najotni yerdagi tuproqdan izladi. Yerga avanab yuzini tuproqqa bosganicha yana hushidan ketdi. Sherxonning yon yerdagi qo'riqchilari ham borut omborining portlashidan xalok bo'lganida. Uzoq
va sog' qolgan odamlar nima voqea bo'lganini fahmlab yordamga kelgularicha Sherxon kuyib halok bo'lgan edi. Sherxon yoshi 60dan oshgach tug'ilgan yurti Sasaramda chiroyli ko'l o'rtasidagi orolga o'zi uchun salobatli marmar maqbara qurdirgan edi. Uni o'sha maqbaraga dafn etdilar, ammo qalanjar devordan qaytgan o'q faqat borut omborini emas, Sherxon merosxo'rlarining o'zaro inoqligini ham portlatib yuborganday bo'ldi. Sherxonning katta o'g'li Odilxon janglarda ishtirok etmagan bo'lsa ham, Agrada o'zini otasining o'rniga shoh deb e'lon qildi. Biroq boshqa bir qancha amirlar Sherxonning o'rtancha o'g'li Jalolxonni valiahd deb tan oldilar. Faqat Sherxonning eng mashhur lashkarboshlaridan Xavasxon Sirxinda Jalolxonga qarshi isyon ko'tardi. Panjob hokimi Haybatxon ham Jalolxonni tan olmadi. Jalolxon Islomshoh degan yangi nom bilan taxtga chiqdi-da Xavasxon va Haybatxonlarga qarshi urush boshladi. Chunorda Sherxonning kuyovi Ahmadxon Sur, Bangolada Ibrohim Sur va yana boshqalar yagona davlatni parchalab o'zlaricha mustaqil podshoh bo'lish harakatiga tushdilar. Sherxon 5 yil taxtda o'ltirib, zo'r shiddat va sur'at bilan tuzgan yangi davlat o'zaro urushlarda, ichki nizolarda o'shanday shiddat va sur'at bilan parchalanib keta boshladi. Kabul, Bahira, kuygan ko'zlar. Bu hodisalar xabari Kabulga Javzo oyida yetib bordi. Kunlar isib, Kabul atrofidagi tog'larning qori erigan sari faqat daryolardagina emas, buloqlarda ham suv ko'payib ketdi. Shohi Kabul tog'ining etaklaridan chiqadigan chashmalar suvi Gulkina mazidan nariga o'tib, baland tepalik ustiga joylashgan arkning yon yerdagi maysazorlarga ham jildirab yetib keldi. Qishda Qandahordan olib kelingan Akbar enagalari bilan shu arkda qattiq nazorat ostida saqlanar edi. Daryo bo'yidagi bog' Navroziyda turadigan Xonzoda begim Akbarni o'z dargohiga olib ketmoqchi bo'ldi, ammo Komron Mirzo ruxsat bermadi. Arkda soqchilar ko'p, bu yer bola uchun bexatarroq deb vaj ko'rsatdi. Lekin arkda Afzalbek va Qorachaxonga o'xshagan Humoyunning g'animlari bor. Ular bolaga zimdan yomonlik qilishlari mumkin. Xonzoda begim 2.5 yashar Akbarni quchog'iga bosib, quloqiga shivirladi. Anu amakilarning ilkidan hech narsa olmagin. Eng shirin narsani bersa ham yemagin. Xo'pmi jonim? Akbarning onasinikiga o'xshash yirik-yirik ko'zlari katta ammaning yuziga hayrat bilan tikiladi. Kattalar orasidagi murakkab munosabatlarga hali uning aqli yetmaydi. Lekin arkka kelib ketib turadigan ko'zlari sovuq beku ayonlardan bolaning o'zi ham begona suraydi. Ba'zilari yasama takalluflar qilib uni gapga solmoqchi bo'lsa, bola qovog'ini uyib indamay turaveradi. Goho ammasi Gulbadan begim 2 yoshli o'g'ilchasi Saodatyorni yetaklab keladi. Akbar ular bilan biron tilda gaplashadi. Saodatyor bilan o'ynab kuladi. Ayniqsa Xonzoda begim kelganda "Mama keldi, mamajon" deb choqqillab peshvoz chiqadi. Mohim enaga unga gap o'rgatdi. "Hazrat begimni mama demang, Hazrat amma deng." "Yo'q. Amma mana" deb Akbar Gulbadanni ko'rsatdi. Yoshi 67-ga kirgan Xonzoda begim so'nggi yillarda yanada kichrayib, yengilgina bo'lib qolgan. Xuddi vazni yo'q farishtaday. O'zi ham ko'pincha yengil oq ipak kiyim kiyadi. Lekin boshidagi oq kasaba ro'molidan ham sochi oqroq ko'rinadi. U Akbarni bag'riga bosib, "Momo degan tilingdan o'zim o'rgilay" deb erkalatdi. "Mayli. Men senga momo bo'la qolay." Rahmatli bobong Bobur Mirzoning 2-3 yasharligi esimga tushmoqda. "Men 5 yosh katta egachisi, uning beshigini tebratganman. Esimda bor. Kichikligida qo'lchalari, oyoqchalari ham Akbarnikidek to'la-to'la mixta edi." Xonzoda begim Akbarda Humoyundan ham, Hamida bonudan ham o'tgan joziba borligini ko'rdi-yu, ularni eslab yuragi esildi. Yosh go'dak onasini 3-4 oy ko'rmasa, keyin uni taniy olmay qoladi. Shuni biladigan Xonzoda begim, "Akbarjon, ota-onang esingda bormi?" deb so'radi. "Hozir kirib kelsalar taniy olasanmi?" Beshikda qolgan 11 oylik bola 1.5 yildan beri ko'rmagan ota-onasini ko'z oldiga keltirmoqchi bo'lib urindi, lekin keltira olmadi. Mayus bosh chayqab, "Yo'q" dedi.
Shunday sho'x bola ota-onasi to'g'risida gap chiqsa, tirik yetimdek ma'yus bo'lib qolishini ko'rgan Mohim enaga ko'ziga yosh olib, shivirlab hasrat qildi. Hazrat begim, bahor o'tdi. Bolalarimizni bog'roqlarga sayrga olib chiqa olmadik. Bizni qo'rg'lash bahonasida hibsda saqlamoqdalar. Arka suv meshda tashib kelinadi. Ko'kalamzori yo'q. Devordan shunday pastga qarasangiz, maysazorda buloq suvlari oqib turibdi. Biz hammasidan mahrummiz. Xonzoda begim boya kelayotganda Komron Mirzoning 4 yashar o'g'li Ibrohim tarbiyachilari yu qo'riqchilari bilan arkning etagidagi ko'kalamzorda naqora chalib, koptok tepib o'ynab yurganini ko'rganida. Komronning o'g'li shunday yayrab erkin yurganda Akbarni hibsdagidek tutishlari Xonzoda begimga chidab bo'lmas bir adolatsizlik bo'lib tuyuldi. Yuringlar, biz ham maysazorga chiqaylik deb Akbarni qo'lidan oldi. Mohim enaga va jajji enaga o'z o'g'ilchilarini yetakladilar. Ark darvozaxonasida turgan qurolli qo'riqchilar, ruxsati oliy bo'lmasa, Akbar Mirzoni chiqarishga haqqimiz yo'q dedilar. Xonzoda begim Komronning hozir arkda yo'qligini bilar edi. Hazratim menga ruxsat berganlar, dedi qo'riqchiga. Butun mas'uliyatini men o'z zimmamga olurman. Oching darvozani. Jussasi kichkina bu nuroniy kampir mamlakatning eng mo'tabar kayvonisi ekanini qo'riqchilar ham bilar edilar. Ular begimning malikalarga xos qat'iyat bilan bergan buyrug'ini bajarishga majbur bo'ldilar. Tiniq buloq suvi yiltirab oqayotgan ariq bo'yida, anvoyi dala gullari ochilib yotgan keng maysazorda Akbar va uning ikki ko'kaldoshi yayrab quvlashib rosa o'ynadilar. Xonzoda begim bilan inagalar suv bo'yida katta bir yong'oq daraxtining soyasida gaplashib o'tirishdi. Shu payt bolalar chaladigan kichkina naqoraning tovushi eshitildi. Komron Mirzo Navroz bayramida o'g'liga sovg'a qilgan ikkita noksimon naqoraning yuziga tortilgan charmi qizil rangda. Yonlariga nuqradan chiroyli bezaklar qilingan. Naqora cho'plariga oltin suvi yugurtirilgan. Naqorani bir xizmatkor yigitcha ikki qo'li bilan tutib, orqasi bilan yurib kelmoqda. 4 yashar Ibrohim Mirzo naqora cho'plarni chalakam chatta urib, biron kuyga o'xshamaydigan xunuk tovushlar chiqarmoqda. Akbar amakibachchasi Ibrohimni arkda ham ko'p ko'rgan. Begona siramay uning oldiga chopib bordi. Chiroyli naqorachilarga havas kelib, "Menga cho'pini bering, men ham bir chalay" dedi. Lekin podshoning o'g'li hisoblanadigan va atrofdagilardan ko'p xushomadlar ko'rib dimoq paydo qilgan erkatoy Ibrohim, "Nari tur, sen chala olmaysan" dedi. 3 yashar Adham ko'ka gapga aralashdi. "Akbar sizdan yaxshi chalgay. Biring, ko'rsatsin." "Yo'q. Buni menga Hazrat otam sovg'a qilgan." "Qaytarib olursiz", dedi Akbar. "Bir chalib ko'ray." Ibrohim Mirzo unamagach, Akbar naqora cho'pga chang solib uni tortib olmoqchi bo'ldi. Ibrohim bermadi. Shu tortishuvning ustiga Komron Mirzo 5-6 ta otliq odamlari bilan kelib qoldi. "Bu ne mojaro?" deb o'shqirdi. "Bularni kim arkdan chiqardi?" Xonzoda begim daraxt soyasidan turib otliqlar tomonga yurdi. "Hazratim, men bularni olib chiqdim. Bahor o'tib, ko'kalamzorga chiqmagan ekanlar." Komron sal shaxtadan tushdi-da, ammasiga salom berdi. Har qalay u ham bu keksa kayvonidan hayiqib o'rgangan edi. Lekin otdan tushib ko'rishga bo'yni yor bermadi. Sherxon o'lgani, Humoyunning ishlari yurishib, Qandahorni egallagani Komronni juda bezovta qilib qo'ygan. Uning oltin yuganli oq ot ham o'zi kabi sabrsizlanib, gijinglab turibdi. Komron yuganni tortib, orqada ot o'ynatib turgan vaziri Azam Bobsxon va Kobul shahrining hokimi Qorachaxonga yuzlandi. Naqora ham bayroq kabi eng martabali hokimlarga berilishini nazarda tutib, "Bu Akbar bola Xalitdan naqora talashmoqda-ku", dedi. Bobsxon xaxolab kuldi-yu, "Hazratim lutf qildilar", dedi. Yuvosh otda sokin turgan Kobulning hozirgi Shayxul Islomi Said Xalil ham Komronning so'zini yoqtirib, "Ha, Hazrati oliylari tuyaga minib uzoqni ko'rdilar", dedi. Kichkina Akbar bu gaplarni uncha tushunmasa ham, otliqlardan begona sirab qo'lchalarini naqora cho'pdan tortdi. Komron unga qarab, "Senga naqora kerakmi?" dedi. "Shuni chalmoqchimisan? Ayt, bola."
Akbar tasdiq ma'nosida bosh irg'adi. Kamron bu bolani arkdan beruxsat olib chiqqan keksa ammasiga qattiq gap aytolmagan bo'lsa ham, ammo Akbarning adabini berib qo'ygisi keldi. O'g'li Ibrohim Mirzo unga Akbardan xila baquvvat ko'rindi. Ibrohim Akbardan 1.5 yosh katta, yiqitishi aniq. Qani, bo'lmasa ikkoving kurash tushinglar, dedi Kamron Akbar bilan Ibrohimga. Kim yiqitsa, naqora o'shaniki. İbrahim naqora cho'pni xizmatkoriga berib Akbarga tomon xezlanib keldi. Akbar kichik bo'lsa ham ko'kaldoshlari bilan olishib o'rgangan edi. İki bolaning ham bellarida belbog'chalari bor. Olishuv boshlandi. Mitti polvonlarning kurashiga otliqlar kulib qarab turishibdi. Kamron Mirzo jiddiy, Xonzoda begim bilan Mohim enaga xavotirda. İbrahimning yoshi kattaligi qo'l keldi. Akbar qattiq kandirakladi. Oyog'i o'tloqda toyilib cho'k tushdi. İbrohim arkda ham alohida e'zozda yurar, ko'p tantiqliklar qilib Akbarni yetim boladay turtkilar edi. Nahotki Akbarindan yiqilib shunday chiroyli naqoradan mahrum bo'lsa. Yo'q. Bola Xonzoda begim bilan Mohim enaganing mo'ltirab turgan ko'zlaridan madad olganday tez qaddini tikladi. Butun kuchini yig'di-yu İbrohimni dast ko'tarib, o'tloq yerga ag'darib urdi va ustidan bosib tushdi. Akbarning tagida yotgan Ibrohim, "Bas, qo'y var!" deb yig'lab yubordi. Kamronga bu yomon bir istiqbolning alomatidek tuyuldi. Uning g'azabidan qo'rqqan Mohim enaga chopib borib, bolalarni ajratdi-yu Ibrohimni turg'izib, ustini qoqib boshladi. Kamron o'z o'g'lini jerkib, "E, atala polvon, nechun yig'laysan?" dedi. "Bas, naqorani endi Akbarga ber." Ammo Bobuxon oraga tushdi. "Hazratim, siz ko'rmadingizmi? Akbar to'g'onoq soldi-ku. Bo'lmasa Ibrohim Mirzo uni yiqitar edi." Atrofidagilarning bunday xushomatlariga o'rganib qolgan Kamron Mirzo darrov yolg'on gapga ishongisi kelib, "Men ko'rmadim-men," dedi-da Said Xalilga savol nazari bilan qaradi. Doim Kamronning zaifliklarini zo'rlik alomati deb ko'rsatadigan va uning maqtovga o'chligidan foydalanib martabasi oshadigan Said Xalil ham xuddi to'g'onoqni o'zi ko'rgandek gapirdi. Astag'firulloh. Shunday kichik bola g'irromlikka o'rganganini qarang. Uning gapini Qorachaxon ma'qulladi. Qandahorni g'irromlik bilan olgan otasiga tortibdirdi. Birinchi yo'l tugadi. 7-chi kasseta. 2-chi yo'l. Atrofdan ketma-ket yog'ilgan bu gaplar Kamronning Humoyundan yaxshiroq ekanini, shu sababli Ibrohim ham Akbardan balandroq turishini yana bir marta isbot etganday bo'ldi. Shu bilan xijolatda bosilgan Kamron Mirzo ammasining ko'zi oldida bir tantilik qilgisi keldi. "Mayli, naqorani anu bolachaga ber," deb Akbarni ko'rsatdi. So'ng o'g'liga tasalli berdi. "Sadaqa ham kerak. Senga bundan yaxshirog'ini olib bergaymen. Yur, otga mingash." Xizmatkor yigit naqorani Akbarga zug'un bilan tutqizdi-da Ibrohim Mirzoni erkalatib qo'liga oldi va otasining orqasiga mingashtirdi. 2.5 yashar Akbar to'g'onoq nima, g'irromlik qanaqa bo'lishini bilmasa ham, otliqlarning ko'zlaridagi nafratni, gaplaridagi dashnom va kinoyalarni sezib, hayrat bilan qotib turibdi. Qo'lidagi naqora ham endi uning ko'ziga ko'rinmaydi. Nega uni jerkishdi? Axir u yiqitdi-ku. Bolaning shu og'ir istirobini sezgan Xonzoda begim tez borib Akbarni bag'riga bosdi. "Bo'yginangdan momong aylansin, mitti polvonim. Kichik bo'lsang ham jidding. Bu naqora sadaqa emas, sovrin, haloling bo'lsin. Chal." Bu gaplardan Kamron Mirzoning rangi bo'zarib ketdi. Qorachaxon xomisiga yon bosib, Akbarga nafrat bilan tikildi-da, "Hozircha chalib turing. G'irromlikning jazosini hazratim keyin berurlar," dedi. Xonzoda begim Kamronga ikki qo'lini cho'zib dedi, "Adolat qiling. Axir siz haqqo'y shoirning o'g'lisiz. O'zingiz ham haqiqatni ulug'lab latif she'rlarni bitgansiz. Yoningizdagi janoblar sal insof qilishsin. Bu ma'sum bola g'irromlikni qayoqdan bilgay? Oqni qora qilib ko'rsatish shu darajada bo'lurmi?" Endi Qorachaxon va Said Xalillar Kamrondan himoya kutib unga ko'z tikdilar. "Begim, ot ustidan ko'p narsa aniqroq ko'ringay," dedi Kamron. "Sizning ko'zingiz to'g'onoqqa tushmagan bo'lishi mumkin,
Ammo yonimdagi janoblar mening suyangan tog'larimdir. Bular ko'zgu bo'lib menga haqiqatni ko'rsatadilar. Men bu ko'zguga qarasam ko'nglim ko'tarilur. Siz mening ko'zgumga tosh otmang, begim. Ammo, dedi Xonzoda begim, Qorachaxon janoblari begunoh bolani jazolamoqchi bo'lib tahdid qilganlari ko'zguga tosh otish emasdirmi? Janoblar bilib qo'ysinlarki, anu tepalik ustida Hazrati Boburning qabrlari turibdi. Inimning ulug' ruhi bu bolani himoya qilgay. Agar Akbarga ziyon yetkazsalar, otangiz qabrlarida tikka turgay. Kamron sabrsizlanib o'ynoqlayotgan otining yuganini asabiy tortib, uni sal tinchlantirdi. Orqada qiynalayotgan o'g'ilchasini egarning oldiga olib, chap qo'liga ko'tardi. Hazrat begim, Akbarga hech kim ziyon yetkazgan emas, ko'rib turibsiz. 4 oydan beri biz buni o'z o'g'limizdek asrab yuribmiz. Mohim enaga bu arada Akbarni otliqlardan uzoqroqqa yetaklab olib ketdi. Ko'kaldoshlari chiroyli naqorani o'rab olib tomosha qila boshladilar. Lekin kattalar orasida asabiy gaplar bo'layotganidan hayqqan bolachalar naqorani chalgilari kelsa ham bunga botina olmay jim turardilar. Eng yomon xavfu xatar askarining boshiga tushgan, deb qizishib davom etdi Kamron. Siz adolatli amma bo'lsangiz, askarini qutqarishga yordam bering. Qizilboshlar Qandahorni olib, askarining xazinasini talabdilar. Haramini benomus qilibdilar. Otliqlar qarshisida yolg'iz turgan Xonzoda begimning jussasi kichik, o'zi nimjon ko'rinsa ham ko'zlari shirnikiday yonib turar, so'zlari o'qday chiqardi. Bunday tuhmatlarni inim Bobur Mirzo Shoh Ismoil bilan ittifoq tuzgan paytda ham ko'p eshitganmiz. Hammasining yolg'onligi keyin bilingak. Ammo Mirzo Humoyun Qandahorni qizilboshlar yordamida olgani yolg'on emas-ku, dedi Bobisxon. Bu haqda hazratim ajib bir masnaviy yozmishlar. Bir o'qishdayoq menga yod bo'lib qoldi. Chiqdi Xuroson Saridin o'g'rivor, keldi xom ta'mi aylabon Qandahor. Jam bo'lib bir necha badnom anga kufr o'tining shulasini tez etib, zulm ustam tig'ini xunrez etib. Ofaring hazratim. Boplabdilar. Bobur hazratlaridan meros olgan she'riy iste'dodlari rosa kamolga yetibdir. Ammo bunday o'tkir she'rni men Bobur hazratlarining devonlarida ham ko'rganim yo'q, deb Bobisxon Komronni yana bir daraja baland ko'tardi. Qorachaxon darhol bu gapni ma'qulladi. Ustozdan o'tgan shogirdga tasanno. Komron maqtovdan yog'day erib iljayib turar, hatto shoirlikda otasidan o'zganligi haqidagi so'zlarga ham e'tiroz qilmasdi. Buni ko'rgan Xonzoda begim nima deyishini bilmay lol turib qoldi. Shu payt Humoyunning o'z ukasi Komrondagi bu xislatni maqtovga uchish odatini oynaga qarab aldanishga qiyoslab, forscha yozgan ruboyisi begimning yodiga tushdi. Dar oyini garchi xudnamoyi boshat, payvasta zi hechdan judoyi boshat. Xudro bamisoli g'ayr deydan ajibast. Intavr ajibi ham kori xudoyi boshat. Ya'ni garchi oynada o'zingni ko'rursen, vale ul ko'rganing o'zing emas sen. Ya'ni surat bilan sirat orasida farq judolik bor. O'zingni o'zganing o'rnida ko'rish ajibdir, ammo bu ajiblik ham xudoning ishidir. Boya Komron o'z atrofidagi xushomadgo'ylarni bular mening oynam deb aytgani bejiz emas edi. Bu oyna Komronni o'zi istagandek o'zgartirib, faqat ko'rkam, jozibador tomonidan ko'rsatishga o'rganganida. Atrofidagilar siyratni suratdan ayirib olib, Komronni o'zi to'g'risidagi haqiqatdan butunlay judo qilishga intilishardi. Ana shundagina Komron to'liq ularniki bo'lardi. Ular Komronni Humoyunga qarshi qo'yishdan manfaatdor edilar. Chunki Bobisxon vaziri azamlik unvoniga, Said Xalil diniy peshvolik lavozimiga, Qorachaxon Kobul hokimligiga aka ukani urushtirib yurib erishgan edilar. Hozir ularning har birida xushhavo bog'roqlar, eng yaxshi jogirlar, eng katta boyliklar, imtiyozlar bor edi. Agar Humoyun Kobulga qaytib kelsa, Komron taxtdan tushadi-yu, Bobisxon va Qorachaxonlar barcha martabayu imtiyozlardan mahrum bo'ladilar. Humoyunning Bayramxonga o'xshagan o'z yaqinlari bor. Ular Said Xalilga ham kun bermasligi aniq.
Komronku Boburning o'g'li sifatida yana biron martabaga erishar, ammo hozir uning atrofida turganlar Humoyun qaytsa, hozirgi davru davronlaridan butunlay mahrum bo'lishlari aniq. Shuning uchun Komronning o'zidan ham ko'ra uning atrofidagi ayyonlar aka-uka orasidagi ixtilofni iloji boricha avj oldirishdan manfaatdor edilar. Xonzoda begim qalbiga quyilib kelgan bu alamli o'ylarni Komronga qanday aytishni bilmay bo'g'ilib gapirdi. Hazratim, siz o'z og'angiz bilan bunchalik adovatga borishingizdan faqat yovuz odamlar suyunurlar. Ammo mening dilimda og'a ini adovati et bilan tirnoqni ajratgandagi kabi og'riq qo'zg'aydir. Sizning ota meros, sheriy iste'dodingiz bunday adovatga zinhor xizmat qilmasligi kerak. Xudo xohlasa, siz hali Humoyun bilan yarashursiz. O'shanda bu masnaviylar tilga olinsa, xotiringizga qanchalik malol kelishini bir o'ylang. Oq ot ustida turgan Komron bir lahza jim qoldi. Shu topda Komron Xonzoda begimning ko'ziga otasidek savlatli va xushbichim ko'rindi. O'zi ham kuchga to'lgan 35 yoshli yigit, hamon chap qo'lida ko'tarib turgan kattagina o'g'lining og'irligini go'yo sezmaydi. Siz malolni aytasiz, begim, ammo hozir Mirzo Askariyning hayoti xavf ostida, uni kim qutqargay? Dedi Komron. Agar biz qo'yib bersak, Mirzo Humoyun qizilboshlarni Qobulga ham boshlab kelgay deb qo'shimcha qildi Qorachaxon. Said Xalil yoqasini ushlab, "Yo Al-Xazar," dedi. "Qobulni ham Shiya mazhabiga o'tkazmoqchi bo'lib qirg'in boshlasalar, adovatni ana o'shanda ko'ring." Xonzoda begim yana Komronga murojaat qildi. "Hazratim, bu vahimalarga ishonmang. Humoyun bunchalikka bormagay." "Hazrat begim, siz bizga ishonmasangiz, balki Qandahorga borib voqeani o'z ko'zingiz bilan ko'rib kelursiz," dedi to'satdan Komron. Xonzoda begim, "Hozir juda pishib qolgan men, uzoqqa safarga yaramagayman," deb o'zini birpas qaytardi. Ammo Komronni o'zining haqligiga hech ishontira olmagandan so'ng to'satdan, "Mayli, men Qandahorga boray," dedi. "Agar Mirzo Askariyning hayoti xavf ostida bo'lsa, men unga shafo bo'lay. Agar askariyni qutqarsak, siz Humoyun bilan yarashgaymisiz, hazratim?" Bobsxon ham, Said Xalil va Qorachaxon ham Komronga yarashish xatarli deganday bezovta bo'lib qarashdi. "Mirzo Humoyun shiyalar xizmatiga o'tib, juda katta gunoh qildilar," dedi Said Xalil. "Shu gunohlarni yuvmaguncha hazratimning yarashmoqlari chor yori bosafolar ruhiga munosib ish bo'lmagay." Komronga bu vash qo'l keldi. U salmoqlab vazmin gapirdi. "Og'amizning yana bir katta gunohi hazrat otamizdan meros qolgan Hindtagi ulkan davlatni boy berganligidir. Sherxon olamdan o'tibdir. Endi Mirzo Humoyun Hindistonga qaytib o'sha davlatni tiklasin. Shiyalar bilan orani uzib poklansin. Ana undan so'ng biz u bilan yarashsak arzigay." Gap shu bilan tugadi-yu, otliqlar arkka qarab ketishdi. Badqovoq amakilar uzoqlashgandan so'ng, Akbar bilan ikki ko'kaldosh ularning g'alvasini unutishdi-yu, chiroyli naqorani navbatma-navbat chalib o'ynay boshlashdi. Ammo Xonzoda begim Komronni o'rab olgan dog'uli odamlarni xayolidan uzoqlashtira olmay qiynalardi. Nimasidir Boburga o'xshaydigan ko'hlik yigit, haroratli she'rlar bitadigan sohib, iste'dod odamning shunday qallob muhitga tushib qolgani begim uchun katta baxtsizlikdek tuyulardi. Ko'pni ko'rgan Xonzoda begim nazarida Komron oqni qora qilib ko'rsata oladigan riyokorlar muhitiga go'yo hukm farmo, atrofidagilarga so'zini o'tkazadigan tojdor. Ammo atrofidagi riyokorlar zohiran unga bo'ysunsalar ham botinan uni o'zlarining maqtovlariga asir, xushomadlariga muti qilib olganlarini Komron sezmaydi. Shuni o'ylaganda Xonzoda begimning unga hatto rahmi keldi. Faqat askariyni emas, hali Komronning o'zini ham bu asoratdan kimdir qutqarmasa, butun umri va ota meros iste'dodi xayf ketadi. Komronni haqiqat yo'liga qaytarish Xonzoda begimning qo'lidan kelmasligi bugun yana bir bor bilindi. Bu ish ehtimol Humoyunning qo'lidan kelar. Xonzoda begim shuning uchun ham Qandahorga borishi va og'a inini bir amallab yarashtirish kerak.
Baland tog'lar orasidagi salqin Kobuldan Qandahorning jazirama issiqlariga kirib borgan Xonzoda begim birinchi kun ko'p behalovat bo'ldi. Xayriyatki, Humoyunning qarorgohi shahardan tashqaridagi Sersuv bog'ot joyda ekan. Humoyun ammasini boshiga ko'targuday e'zozlab, ayvoni salqin shashiriga qaragan eng xushhavo uyni unga bo'shattirib berdi. Hamida Bonu ham o'g'li Akbarning xabarini olib kelgan kayvonining atrofida girdi kapalak bo'lib mehmondorchiliklar qildi. Ularning ko'rishmaganlarga 5 yil bo'lganida. Bu arada Xonzoda begimning oxirgi tishlari ham tushib ketgan, hozir milki bilan ovqat chaynaydigan bo'lib qolgan. Hamida Bonu ham ilgarigiday emas. Yuzida qandaydir bemorlik va mahzunlik alomati bor. Shu 5 yilda 10-15 yosh ulg'ayganday ko'rinadi. Harqalay, sizlarni birga ko'rganim uchun Tangrimga shukronalar aytirmen, dedi Xonzoda begim. Hamida Bonu, ho, jamni bo'yida siz chavgon o'ynab yurgan kezlarda qilgan orzularimiz yodingizdami? Shu orzuyimga ham Xudo yetkazdi. O'g'ilchalaring Akbarjonni bag'rimga bosib erkalatish menga nasib bo'ldi. Hamida kurash tushadigan, naqora chiladigan bo'lib qolgan o'g'ilchasi haqidagi hikoyadan ham quvonib, ham yuragi ezilib, ko'ziga yosh oldi. Humoyun esa o'g'lining qanday g'olib chiqqanini eshitib, xandon urib kuldi. Yaxshilik alomati bu. Demak, Komron ham yengilgay. Humoyunjon, dedi Xonzoda begim iltimoskorona tovush bilan. Ma'sum bolalarning kurashi bezarar. Ammo toju taxtli og'a inilarning adovati qanchalik baxtsizliklar keltirishini o'zingiz ko'rib turibsiz. Endi Komron bilan olishishni emas, yarashishni o'ylang, jonim bolam. Komron qilgan yomonliklar Humoyunning esiga tushdi-yu, butun dardu alamlari birdan yangilandi. Ammajon, og'a ini adovat haqida mashhur Yusuf Zulayho afsonasi bor. Lekin o'sha afsonadagi Yusufga o'g'ay og'alari qilgan yomonliklar ham mening o'z inilarimdan ko'rayotgan jabru jafolarim oldida bir halvo xolos. Inimiz Kobulga qanoat qilmay, Panjobni mendan tortib olgani, Sherxon bilan olishganimda nuqul poyimga bolta urgani, Qandahorda beshikdagi bolamizni chirqiratib, bizni begona yurtga quvgani, Qazvinga josuslarni yuborib fitna qo'zg'atgani. Qaysi birini aytayki, 100 o'limlardan qolib Qandahorga qaytib kelsak, Akbar yana yo'q. Endi razil qaroqchilarday bolani o'g'rinchi olib ketibdilar. Endi uni garovda tutib, bizga tahdidlar qilishi qaysi darvozaga sig'gay? Agar o'g'ay inilar boshimizga shunday og'ir kunlarni solmasa edi, hozir ikkinchi o'g'ilchamiz ham 6 oylik bo'lardi. Qizilboshlar bilan hamkorlik qilish, Qandahorni qaytib olish qurbonsiz bo'lgan emas, ammajon. Hamida Bonu harbiy yurish paytida sovuq izg'irinlarda Seyston yo'lida bevaqt tug'ilgan va 2 kungina yashab qazo qilgan keyingi o'g'ilchasini eslab piq-piq yig'lay boshladi. Unga hatto ot qo'yishga ham ulgurmadilar. Shundan beri Hamidaning o'zi ham kasalmand bo'lib qoldi. Bir vaqtlar chavgon o'ynab yurgandagi sog'ligi endi yo'q. Humoyun ham 40 yoshga kirmasdan soqol mo'yloviga oq tushgan, yuzlari uyqusizlikdan qotgan, ko'zlari ichiga o'pirilib tushgan. 2000 qizilbosh qo'shini bir yildan beri yonimda xuddi uchqun tushsa portlaydigan borut omboriga o'xshab yuribdi, deb u so'zda davom etdi. Men ham Sherxonga o'xshab portlab ketmayin deb kecha-yu kunduz ming ehtiyot bilan ish olib bormoqdaman. Ne bo'lsa ham, qizilboshlarni Kobulga boshlab bora ko'rmang, Humoyunjon. Otangiz bularni Samarqandga boshlab borganidan umr bo'yi armon qilib yurganini unutmang. Jannatmakon otam menga o'z umrlarini baxsh etgan edilar. Endi bilsam, umrlariga qo'shib o'z qismatlarini ham bergan ekanlar. O'sha mag'lubiyatlar, o'sha quvg'inlar, o'sha sargardonliklar mening boshimga ham tushdi. Qoshki o'g'limiz Akbarga bu jabru jafolar daxil qilmasa. Yo'q, mening og'ir qismatimga bugun murg'ak o'g'limiz ham sherik. Mening boshimga tushgan balolar Akbarning joniga ham tahdid solmoqda. Bunchalik kuyinmang, Humoyunjon. Hazrat otangizning ulug' qismatlari bor. Inim Bobur ulkan zafarlarga ham muyassar bo'lgan edilar.
Hali siz ham, o'g'lingiz Akbarjon ham Hazrat otangiz kabi katta yuksaklarga ko'tarilursiz. Shoyat shunday bo'lsa. Ammo meni hozir qizil boshlar tashvishga solmoqda. Men ularni Qandahordan to'g'ri Qazvinga qaytarib yuborish harakatida men. Bu esa juda mushkul. Aksiga olib falokat yuz berdi. Shoh o'zining 9 yashar o'g'li Murodni Qandahorga hokim tayinlagan edi. Bolani ehtiyot qilib asrash uning atkasi Budaqxonga topshirilgan edi. Budaqxon jahli tez, dag'al muomilali odam ekan. Yana shiya sunniy janjallari boshlandi. Shuning ustiga qal'ada vabo tarqaldi. Shahzoda vaboga uchrab to'satdan vafot etdi. Xayriyat, biz shahardan tashqarida alohida qarorgohda turibmiz. Bo'lmasa bizga ham vabo yuqishi mumkin edi. Shahzodaning o'limida ham bizni ayblamoqlari mumkin edi. Humoyun vaziyat murakkabligini, shohga voqeani chappa qilib yetkazuvchilar borligini hisobga oldi-yu, unga ta'ziya bildirib xat yozdi. Voqeaning butun tafsilotlari bayon qilingan iliq do'stona maktubdan tashqari, askarining xazinasidan musodara qilingan oltin kumushlarni 3 tuyaga orttirib, boshqa sovg'alarni ham yoniga qo'shib, bir karvon yuk qildi. So'ng hammasini Bayramxon va uning 100 tacha qo'riqchi yigitiga topshirdi-da, darhol Qazvinga yubordi. Bir karvonga yuk bo'lgan sovg'alar va oltin kumushlar Humoyunning ukasi askari uchun to'lagan tovoni. Ayni vaqtda shoh bergan qarzlarning ortig'i bilan qaytarilishi edi. Bundan mamnun bo'lgan shoh Taxmas askarini Humoyunning ixtiyorida qoldirishga rozi bo'ldi. Shahzoda Murodning o'limi uchun butun javobgarlik Budaqxonning zimmasiga tushdi. Budaqxon o'ziga topshirilgan ishning uddasidan chiqa olmagani uchun Qandahor hokimligidan bekor qilindi. Shu fursatdan foydalangan Humoyun shoh Taxmas ham yoqtiradigan, shiya sunniy nizolarga ro'y bermaydigan Bayramxonni Qandahorga hokim qilib tayinladi. Bayramxon yana Qazvinga borib, shoh Taxmasning bu qarorga roziligini olib kelgan kuni Humoyun uni ammasining oldiga boshlab kirdi. Poy qadamingiz yaxshi keldi, Hazrat amma. Bayramxon shunday mushkul vazifalarni qoyil qilib uddalagani uchun unga targ'ohimizning eng yuksak martabasi Xon-i zamon unvonini berdik. Qulluq bo'lsin, deb Xonzoda begim Bayramxonni o'rnidan turib muborakbod qildi. Bu shoir yigit 25 yasharlik paytlarida Bobur Mirzoning o'rtancha qizi Gulrang begimga oshiq bo'lib yurgani Kayvoniyning esiga tushdi. Hozir Bayramxon basavlat o'rta yashar odam bo'lsa ham, Xonzoda begim uni yigit o'rnida ko'rib dedi. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. Humoyunga qilayotgan hamma yaxshiliklaringizdan xabarim bor. Agar yana bitta qizim bo'lsa, sizni jon deb kuyov qilur edim. Bu gaplardan hamma bir kulib oldi. Kulayotganlar orasida Xonzoda begimni ko'rishga kelgan Saltanat begim ham bor edi. Qizilboshlar askarining haramini benomus qilganmish degan ovozlar haqiqatdan uydirma gap bo'lib chiqdi. Humoyun askarining xotini Saltanat begimni, boshqa ayollar va bolalarni o'z himoyasiga olgan, qarorgohda ularga alohida chodirlar tiktirib bergan edi. Ammo askarining o'zini Budaqxon asir qilib Qazvinga yubormoqchi bo'lgani rost edi. Humoyun uni kafillikka olgan, qo'shin orasidagi alohida o'tovda atrofiga soqchilar qo'yib hibsda saqlamoqda edi. Bugun ertalab Xonzoda begim o'zi uni borib ko'rdi. Belida na qilichi, na kamari va na belbog'i bor. Soqol mo'lovi o'sib ketgan, yuzi siniqqan askari, lablari pir-pir uchib, "O'zimdan o'tgan amma," dedi. "Endi og'alarimizga ayting, adovatni bas qilsinlar. Shu ikki og'a yarashsa biz ham tinchir edik." Hozir Bayramxon keltirgan xushxabarlardan Humoyunning dili yayrab turgan paytda Xonzoda begim unga mehri tovlanib qaradi-da, "Hazratim," dedi. "Xudo rahmati otangiz sizga atab yozgan maktublarda bitgan edilarki, ulug'lar ko'tarimlik bo'lg'ay. Siz katta og'asiz, ulug'siz. Komrondan o'tgan bo'lsa kechiring. O'g'lingiz Akbar ham xavf-xatardan qutulsin." "Og'a ini adovati o'zimning ham jonimga tekkan," dedi Humoyun. "Nahotki to'rt og'ayni bir dasturxon atrofiga yig'ilib o'tira olmasak.
Men qachonlardan berli Hazrat otamning qabriga ziyoratga borganim yo'q. Bir marta uchira inimni maqbaralarga boshlab borsam, mana otajon, to'rt ko'z tugal deb otamning ulug' ruhini shod etsam deb shuncha orzu qilurman. Kamron hech bo'y bermaydir. Axir u ham shu otaning farzandi-ku. Bir marta menga ishonib, Kabul darvozasini jangsiz ochsin. Hindol bilan askari hozir yonimda, birga olib boray. Kamron ham yonimga kirib ko'mak bersin. Hindga qaytib, otamning ulug' davlatini tiklaylik. Ana undan keyin Kabul ham, Qandahor ham hammasi yana Kamronning ixtiyoriga o'tgay. Yurak qaridan chiqqan bu so'zlar Xonzoda begimga shunday ta'sir qildiki, ko'ziga yosh olib, "Murodingizga yeting, Humoyunjon, murvatli qalbingiz bor," dedi. "Men borib hamma gaplaringizni Kamronga aytgayman. Yakkama-yakka o'tirib so'zlashurman." Xonzoda begim tezroq Kobulga qaytib, bu yangiliklarni Kamronga yetkazmoqchi va uni insofga chaqirmoqchi edi. Biroq ruhini ko'tarib, vujudini hayajonga solayotgan bu murakkab vazifalar uning yuragiga katta yuk bo'lib tushmoqda edi. Goh-gohida nafas olishi og'irlashib, o'pkasi g'ijillab qolar edi. Humoyun ammasini o'zining xos hakimiga ko'rsatganida, "Hazrat begim, sizga orom kerak. Hozir uzoq safarga chiqmaganingiz ma'qul," dedi. Humoyun ham ammasini olib qolmoqchi edi. Lekin Xonzoda begim ko'nmadi. "Salqin Kobulga yetsam yaxshi bo'lib ketgayman. Og'a inini men yarashtirmasam, xonadonimizda buni qiladigan boshqa kayvoni yo'q," deb turib oldi. "Akbarjonga ham Kobulda men kerakman. Yo'lga chiqay." Hamida bonu fil suyagidan va xushbo'y sandal daraxtidan yasalgan o'yinchoqlar, jajji etikchalar va to'nlar va ko'ylakchalarni Akbarga atab berib yubordi. Xonzoda begim Kobuldan o'z kanizi va 4 ta odami bilan kelganida. Humoyun ular yoniga 20 ta yigit qo'shdi. Ammasini mahofaga o'tkazdi. Yigitlariga taxtiravon ham olinglar deb buyurdi. Mahofa urintirib qo'ysa, taxtiravon beozorroq ko'tarib ketgaysizlar. Xonzoda begimning ruhi qanchalik tetik bo'lmasin, tanasi yo'l azobini ko'tara olmaydigan bo'lib qolganida. Buni o'zi ham sezar, lekin Kobulga bir amallab yetib olishiga umid bog'lab borardi. 3 kun o'tib, 4-chi kuni mahofada behalovat bo'la boshladi. Yuragi to'xtab-to'xtab urardi. Kanizi buni yigitlarga aytdi. Shundan so'ng 8 yigit uni taxtiravonga solib qo'llarida ko'tarib bora boshladilar. Boshdan oyoq oq kiyingan, ozib, yengilgina bo'lib qolgan Xonzoda begim taxtiravon ichida xuddi o'zi yo'qday, faqat ruhi borday sokin borardi. Ko'z oldidan butun hayoti, Farg'ona vodiysida boshlangan yoshligi, inisi Bobur bilan Samarqand qamalida tortgan azoblari, Shayboniy xon haramida 10 yil yashab topgan o'g'ilchasi Xurram bir-bir o'ta boshladi. Xonzoda begim tush ko'rdimi yoki alaqsiradimi? 11 yoshli Xurramshoh tuman ichidan kulimsirab chiqib keldi-yu, onasini qo'lidan oldi. Zum o'tmay tuman osmondagi bulutga aylandi. Ona bola osmonda muallaq turib qolganday bo'ldi. Xonzoda begim yer uzoqlarda qolib ketganini ko'rib, yuragi shuv etdi. O'zi bola bilan pastga uchib ketganday bo'ldi. Shu ketishda hushini yo'qotdi-yu, nafas olishdan to'xtadi. Uning qanday jon berganini hech kim sezmay qoldi. Taxtiravon Kobul haq degan joyga yetganda, yigitlar uni yerga qo'yib ochib qarasalar, Xonzoda begimning ko'zlari abadiy yumilgan. O'sha yigitlar ertasi kuni uning tobutini ko'tardilar. Humoyun Qandahorni tinchitib Kobulga borganda, Kamron qal'a darvozalarini ochmadi. Qamal boshlandi. Humoyun arkdan balantroq bo'lgan Uqabayin tog'iga zambarak va to'fanglarni o'rnatib, og'a inining orasini buzayotgan Bobsxon va Qorachaxonni o'qqa tutdirdi. Bu o'qlardan biri tasodifan Kamronning tepasidan uchib o'tgan edi. Akasiga o'chakishgan Kamron 3 yashar Akbarni ichkaridan olib chiqtirdi-yu, o'q kelayotgan tomonga to'g'rilab tikka turg'izib qo'ydi.
Qanday dahshatli xatarga ro'baro bo'lganini bilmaydigan murg'ak bola Komronning buyrug'iga binoan ark hovlisi o'rtasida ancha vaqt turdi. To'fon o'qlari yoni veridan vizillab o'tganda ularga qiziqib qaradi. To'p o'qlardan biri boshi ustidan oshib, ark devoriga urildi-yu, chang ko'tarilib toshlarni sindirib tushdi. Akbar otasining o'qiga nishon qilib qo'yilganidan xabar topgan Mohim enaga ichkaridan dod solib chiqib, bolani o'zining gavdasi bilan to'sdi. O'q kelayotgan tomonga qarab qo'llarini ko'tardi. Bor ovozi bilan baqirdi. Otmanglar, otmanglar! Akbar bu, Akbar! Bolaga otmanglar! Nihoyat tog'dan o'q otayotganlar bola bilan turgan ayolni ko'rdilar. Mohimiga jon holatda qichqirib, "Akbar bu" degani Humoyunning quloqiga yetganda qo'rquvdan sochlari tikka bo'lib ketdi. Qal'a tomonga zambarakdan ham, to'fangdan ham o'q otishni qat'iyan taqiqladi. Akbar o'lim tahlikasini enagasi orqali sezdi. Boya devorni changitib, toshni sindirgan to'p o'qi enagaga tegishi mumkinligi bolada qo'rquvdan ham kuchli bir kin va jahl uyg'otdi. Mohim uni ichkariga ko'tarib kirganda bolaning rangi oqarib ketgan edi. Mohim uni yerga qo'yib, piyolada suv oldi. Bola qo'rqqan deb suv ichirmoqchi bo'ldi. Lekin Akbarning xushi joyida emas, piyolani urib yerga tushirib yubordi. Birdan dod solib yig'ladi, ammo ko'zlari namlanmadi. Dildagi toshdek qattiq bir jahl tuyg'usi borligini iskanjiga olib qiynar, boyagi o'qlarning vizillashi qulog'idan nari ketmasdi. Akbarjon, bas. Bas, o'qlardan qutuldik. Yig'i bas. Bo'ldi bola jonim, bo'ldi. To'p o'qining vahshati bilan birga bolaning qalbiga o'rnashib qolgan o'ksinish va jahl hech tarqamas. Akbar o'zini u yoqdan bu yoqqa otib yig'lar, qo'liga tushgan narsani uloqtirardi. Bolaning yig'isini narigi uydan eshitgan Gulbadan begim chopib kirib keldi. Mohim bilan ikkovlashib Akbarni kech bo'lganda zo'rg'a yubatdilar. Bola uyqusida ham og'ir xo'rsinib yotardi. Buni ko'rib Gulbadan begim ko'ziga yosh oldi. Eshik derazani berkitib, sham yorug'ida Humoyunga maktub yoza boshladi. Hazrat og'ajon, shukrkim Akbarjonni Xudo bir asradi. Lekin 3 oydan beri qamal azobi hammani jonidan to'ydirdi. Bobsxon bilan Qorachaxonlarning zulmidan bezor bo'lganlar kechasi devordan o'zini tashlab, ob mo'ridan chiqib, siz tomonga qochib o'tmoqda ekan. Bu o'tganlardan biri mening maktubimni sizga yetkazar deb umid qilaman. Men eshitdim kim, Bobsxon bilan Qorachaxon bog' talashib urushib qolibdilar. Xudo rahmatli ammam Xonzoda begimning yaxshi bog'i, hovli joyi meros xursiz qolgan edi. Shuni Qorachaxon olmoqchi ekan. Vazir Bobsxon undan oldin Komron Mirzodan ijozat olib, o'g'liga xatlab beribdir. Shu tufayli bu ikki it suyak talashib urushib qoldilar. Bobsxon vazirligidan foydalanib, Qorachaxonni dorug'alik amalidan mahrum qildi. Hozir Qorachaxon mingtacha askarga sarkarda Charmgaron darvozasini qo'riqlab turibdi. Kuyovingizning inisi, mening qaynim Maxtixo'ja ham uning askarlari safida. Bir kun maslikda Qorachaxon Maxtixo'jiga sizni maqtagan emish. Komronga xizmatga o'tganidan endi afsus qilarmish. Hazrat Humoyun gunohimni kechirmagaydi. Bo'lmasa huzurlarga bosh egib borar edim deganimish. Podsholarning biridan boshqasiga qochib o'tishga o'rgangan bunday sotqinlarni o'zlarining qurollari bilan yengish mumkin emasmikin? Ortiqcha qon to'kilmaydigan biron yo'lini o'ylab toparmikin siz Hazrat og'ajon? Ko'zlarimiz yo'lingizga to'rt bo'lib najot kutmoqdamiz. Sizni sog'inib, yig'lab maktub yozgan singlingiz Gulbadan. Humoyun bu maktubni olgach, o'z askarlari safida xizmatda bo'lgan kuyovi Xizr Xo'jaxonni chodirga chaqirdi. Xizr Xo'jaxon botir yigit. Odob axloqi Gulbadanga ma'qul kelgan. O'zi eshonlar avlodidan edi-yu, lekin yoshligida yaxshi tahsil ko'rmagan, savodi yo'q. Ummi edi. Humoyun bergan xatni qo'lida aylantirib ko'rdi. Ko'ziga sog'inch bilan surdi. Tinchlikmikin hazratim? Yoshlikda qunt bilan savod o'rganmaganimdan endi dog'da men. Humoyun maktubni uning qo'lidan olib o'qib berdi. Xizr Xo'jaxon chaqmoq mo'ylovini mamnun silab, bahodirona keng ko'kragini to'ldirib nafas oldi.
Singlingiz bizga najot yo'lini topib beribdir hazratim. Agar buyursangiz, men Qorachaxon bilan aloqa o'rnatmog'im mumkin. Humoyun Qorachaxon bilan aloqa bog'lashdan qanchalik jirkanmasin, boshqa yo'l yo'qligini sezdi. Iningiz Maxtxo'ja Qorachaxon bilan Charmgaron darvozasini qo'riqlar ekan, dedi Humoyun. Ha, men avval inimni topgayman. Mening Qorachaxonga maktub yozgim yo'q. Mabodo iliklasalar, o'ziga ham yomon bo'lg'ay. Siz mening nomimdan inontirib aytingki, kechasi el uxlaganda darvozani ochib bersa, nobakorning barcha gunohlaridan kechkayman. Ko'ngli tilagan inoyatlarni ham zahri margiga olsin. Tezroq Gulbadanga yetish ishtiyoqida yongan Xizr Xo'jaxon Qavs oyining muzday suviga kechasi obmori orqali tushib, suv tagidan nafas olmay o'tib bordi. Qavs oyi 22 oktyabrdan 23 noyabrgacha. Kelishilgan vaqtda Qorachaxon Charmgaron darvozasini sekin ochib berdi. Humoyunning qo'shini qal'aga bostirib kirdi. U Komronni nima qilib bo'lsa ham tirik qo'lga tushirishni buyurgan edi. Lekin chaqqonlik va dovyuraklikda akasidan qolishmaydigan Komron qo'lda qilich bilan o'ziga yo'l ochib, qal'aning boshqa darvozasidan qochib chiqib ketdi. Shu ketganicha Xaybar dovonidan oshib, Sin daryosidan o'tib, qaynotasi Husayn Arg'un dargohidan panoh topdi. 2,5 yildan beri yolg'iz o'g'lining diydoriga tashna bo'lib yurgan Humoyun tong otganda Akbar yotgan arqqa ot choptirib keldi. Lekin uyqudan barvaqt uyg'otilgan bola otasini tanimadi. 10 oyligida bo'lgan voqealar go'dak xotirasidan allaqachon o'chib ketgan edi. Buning ustiga qilich taqqan Humoyunning nimasidir shafqatsiz Komronni va tepasidan o'tgan to'q o'qini bolaning esiga tushirdi. Akbar begonasirab orqaga tisarildi. Humoyun unga qo'l cho'zib yalindi. Akbarjon, o'g'lim, seni xavf-xatarlar girdobida qoldirganim uchun kechir. Bilmasdan ottirgan o'qlarim uchun kechir meni. Otasining ovozi Komronnikidan butunlay boshqacha ekani Akbarda iliq tuyg'u uyg'otdi. Shunday katta odamning ko'zida xalqalangan yosh, ovozida tovlangan iltijo bolaning ko'nglini yumshatdi. Humoyun uni avaylab quchog'iga olganda Akbarga bu yoqimli tuyuldi. Ko'p o'tmay Qandahordan Hamida begim ham yetib keldi. U kelguncha Gulbadan va Mohim enaga Akbarga onasining ko'p belgilarini aytib berdilar. Shuning uchun Akbarning onasini tanishi uncha qiyin bo'lmadi. Hamida begim Akbarni kecha-yu kunduz yonidan qo'ymay parvarish qilar ekan, uning miqti va sho'x bola bo'lganini ko'rib quvonardi. Faqat ba'zi kechalari to'p o'qiga nishon bo'lgan o'sha mash'um damlar bolaning tushiga kirsa, bosinqirab uyg'onar, rangi oqarib o'zini bilmay qolar, yig'lab to'polon qilar, uni yupatguncha ona ezilib qiynalib ketardi. Bolaning boshidan kechgan dahshatlar uning dilida umrbod unut bo'lmaydigan asoratlar qoldirgani Hamidani tahlikaga solardi. U bu asoratni o'g'lining xotirasidan ketkazishga harakat qilib yurgan kezlarda yana yangi falokatlar yuz berdi. Shimoliy chegaralarda Shayboniyzodalar qutquvsiga uchgan Badaxshon hokimi Humoyunga qarshi isyon ko'tardi. Humoyun Badaxshonga qo'shin tortdi va o'sha yoqlarda 6 oy qolib ketdi. Buning xabari Sind viloyatida payt poylab yurgan Komron Mirzoga yetib bordi. U bir necha yuz odamni oddiy dehqonlar, bozorchilar kiyimida Kobul darvozalari tomon yubordi. Shahar tinchib qolgan, atrof qishloqlardan bozorga don, meva, o'tin olib keladigan kishilar uchun darvozalar har kuni azon payti ochiladi. Soyabon aravalarda don va meva o'rniga qurolli navkarlarni bekitib olib kirgan Bobisxon eng avval qal'a darvozalarini egalladi. Asosiy kuchlar bilan pistirmada turgan Mirzo Komron Bobisxon ochgan darvozalardan ot qo'yib kirdi-yu butun qal'ani zabt etdi. Qarshilik qilganlarni ayovsiz o'ldirdi. O'tgan galgi mag'lubiyat uchun ko'p odamlardan qasd oldi. Bu xabar Humoyunga yetib borgach, u Badaxshondan Kobulga qaytdi. Ammo darvozalar yana bekik, Komron uni kiritmoqchi emas, yana qamal boshlandi.
O'tgan yilgi qamalda Humoyunning Qorachaxon bilan aloqa bog'lashiga ayollar yordam berganini eshitgan Komron Mirzo Hamida Bonu bilan Gulbadanni ilgari Mirzo Askariyning harami bo'lgan bir uyga qamatdi. Bobsxon begimlar qamalgan joyini oylar mobaynida soqchilar kuchi bilan saqlashga erindi-yu, uning eshik va darichalarga g'isht qalatib bekittirdi. Suv va ovqat tom ustidagi mo'rdan arqon bilan tushirib beradigan qilindi. Hamida Bonu, uning o'g'ilchasi Akbar va qizalog'i Jahon begim o'z enagalari bilan mana shu zindonday eshiksiz va darichasiz uyda 5 oy qamal azobini tortdilar. Qamoq davrida 2 yoshdan oshgan Jahon Sulton begim zindon azobiga bardosh bera olmay, og'ir kasal bo'ldi-yu, onasining qo'lida jon berdi. 5 yashar Akbar ham bu musibatni boshdan kechirdi. Humoyun endi Komronni umrbod kechirmasligi kerak edi. Komron ham shunday deb o'ylab, oxirgi kuchlari qolgunicha u bilan olishdi. Lekin yengilishi muqarrarligini sezdi-da, Kobul qal'asidan kechasi yashiriqcha chiqib, 30 tacha odami bilan shimolga qarab qochdi. Shu ketishda bu gal u Badaxshonning Toliqoniga bordi. Badaxshonning markazi Zafar qal'asi edi. Humoyun bu qal'aning ixtiyorini amakivachasining yosh bevasi Haram begimga va uning norasida o'g'illari Mirzo Sulaymon bilan Mirzo Ibrohimga topshirib kelganida. Haram begim 30 yoshli kelishgan juvon, janglarda erkakcha kiyinib, qilich chopadigan dovyurak mart ayol edi. 15 ming Badaxshon yigiti unga so'zsiz itoat etar edi. Qamalda yengilib xazinasidan va qo'shinidan ayrilgan Komron davlatmand juvon bilan til topish fikriga tushdi. Tarxon beka nomli bir dog'ovli ayol amakisining bevasiga uylanish bizning ulusda bor odat. Haram begim sizdek bahodir yigitga zor bo'lib yuribdir. Men sizga uning rizoligini olib bergaymen deb Komronni ishontirdi. Komron o'zining oshiqlik maktubiga Badaxshon lali, Hind marvaridlari va chiroyli Kashmiri rumolni qo'shib sovg'a qildi-yu, Tarxon bega orqali Haram begimga yubordi. Haram begim Komronning oshiqlik maktubini o'qidi, sovg'alarini ko'rdi. Tarxon bega so'yloqqa tishlarini ko'rsatib, xihilab kuldi. 30 yoshda ersiz yurish azob aylanay. Boshimizdan o'tgan deb behayo hikoyalar aytib, Haram begimning hirsini uyg'otishga harakat qildi. Haram begim qaynog'a o'rnida ko'rib o'rgangan Komron Mirzoning maktubi ham, oraga qo'yilgan kampirning behayo gaplari ham Zafar qal'asining malikasiga qattiq haqoratday tuyuldi. Uning g'azabi kelib, jallodni chaqirdi-yu, dog'uli Tarxon bekani pora-pora qildirdi. Boshini kestirib, o'zi keltirgan Kashmiri rumolga tugdirdi-da, lalu marvaridlari bilan birga Komronga qaytarib yubordi. Inisining maktubini esa Humoyunga jo'natdi. Bu voqeadan xabar topgan Humoyun Komronning mag'lubiyatdan dovdirab, es-hushini yo'qotayotganini, yomon odamlar shundan foydalanib, uni yanada sharmandali ahvolga solishlari mumkinligini, otalarining ulug' nomiga isnod keltiradigan bunday ishlarning oldini olish ham katta akaning burchi ekanini o'yladi. U endi nima qilib bo'lsa ham Komron bilan bir uchrashishi, yuzma-yuz turib ochiq gaplashishi kerak edi. Faqat shundagina orani buzayotgan odamlarning ta'sirini qirqish va Komronni ularning asoratidan qutqarish mumkin edi. Qancha mushkul muammolarni yechgan Humoyun nahotki endi shu ishning uddasidan chiqa olmasa, nahotki o'z inisining bergan ozorlarini unutishi, qilgan yomonliklarini ichiga yutib, u bilan bir marta yarashishi shu qadar qiyin bo'lsa. Hamida begim Komronning nomini tilga olgisi kelmas. Qamal oylarda dili yaralangan Akbar ham jajji singlisining qotili bilan otasining yarashishini istamas edi. Komrondan endi umid yo'q. Yashirin odamlar yuborib, yasoqqa yetkazish kerak derdi Turdibek. Lekin Humoyun birodarkush bo'lishni istamas, rahmatli otam zinhor inilaringni qonini to'kma deb vasiyat qilganlar derdi. Hozir askariy bilan Hindol Humoyunning yonida. Endi faqat Komron tentirab yuribdi. Humoyun uning oldiga Hindolni yubordi. Bas endi kelsin, gunohlaridan kechay dedi. Ammo Komronning yonidagi Bobsxon, bormang, yashirincha qatl ettirgay deb uni qo'rqitdi. Komron yana yarashishdan bosh tortdi. Shundan keyin Humoyun Haram begimga maktub yozib, Komronni qo'shovga olishda yordam berishni so'radi.
Haram begim 12 ming otliq qo'shin yig'di. O'zi bu lashkarga bosh bo'lib, Pamir tog'ining janubiy etaklaridan Hindikush tog'ining shimolidagi Ko'talgacha olib keldi. Bu qo'shinni Humoyunning ko'magiga topshirdi-da, o'zi yana Badaxshonning Zafar qal'asiga qaytib ketdi. 2-chi yo'l tugadi. 8-chi kasseta. 1-chi yo'l. Kelinlarning mardona ishi Kamronni vahimaga solib qo'ydi. Agar u Humoyun bilan endi ham yarashmasa, tirik qutulib ketolmasligi aniq edi. Shundan keyin Kamron Humoyun qarorgohiga odam yubordi. Hindol kelsin, birga borgaymiz, dedi. İlk bahar günlerde Humoyun Hindikush tog'ining janubiy etaklariga 100'dan ortiq chodir tiktirdi. Ularning o'rtasiga ko'krakdor bir joyga ulkan saroparda o'rnatildi. Borgoh va xirgohdan tashqari yana 3 xil rangdagi 3ta kimxob chodirni shu saroparda ichiga o'rnatishdi. Otliqlar ko'p o'tmay yo'l qilgan joydan to saroparda eshigiga qadar lolarang ipak poyandoz to'shalgan edi. Hindol va askari ikki yonda, Kamron Mirzo o'rtada. Uchalasi shu payondoz oldiga kelib otdan tushdilar. Naqoralar chalinib, qo'sh surnay mayin navoni kuylab turibdi. Yaxshi kiyingan salobatli Kamron Mirzo lolarang payondozga sekin qadam qo'yib, inilarini ergashtirib kela boshlagan paytda saropardadan Humoyun unga peshvoz chiqdi. Surnay va naqoralar tovushida jo'shqin, quvnoq, hayajonli ohanglar paydo bo'ldi. Bu xayolot emas, tush ham emas. Humoyun ko'pdan orzu qilgan va 7 yil kurashib yurib, nihoyat bugun muyassar bo'layotgan haqiqat edi. Bunchalik e'zoz bilan peshvoz olinishini kutmagan Kamron akasining muruvvati oldida tiz cho'kib, 3 marta yugundi. Hozir uning belida na qilichi, na xanjari bor. Faqat kamarning o'zi bog'langan. Kamron titroq qo'llari bilan oltin kamarini yechdi-da, uni o'zining bo'yniga soldi. Bu uning taslim bo'lganini bildirar edi. Shu bilan Kamron o'zining gunohkor ekanini hammaning ko'zi oldida tan oldi. Bundan ta'sirlangan Humoyun unga quchoq ochdi. Odat bo'yicha 3 marta ko'krakni ko'krakka bosib ko'rishdilar. Shundan so'ng Humoyun Kamronning oltin kamarini bo'ynidan olib, beliga bog'lab qo'ydi. Saroparda ichidagi eng katta chodir og'a inilar uchun gulday yasatib qo'yilgan edi. Humoyun to'rga o'tdi-da, o'ng yoniga Kamronni o'tqazdi. Askari bilan Hindol ikki tomondan joy olishdi. Oltin kosalarda eng avval xushbo'y gulob keltirildi. Bir kosa gulobni avval Humoyun, so'ng Kamron ichdi. İkinci kosadagi gulobning bir qismini askari ichib, qolganini Hindolga berdi. Ziyofat boshlandi. Goh kiyik kabobini, goh kobuli sho'rvani, goh farg'onacha palovni olib kelib, dasturxonga qo'yayotgan bakovullar to'rt og'a inini endi bir dasturxon atrofida ko'rayotganlaridan xursand. Eng to'ng'ichi Humoyun 40 yoshda, eng kichigi Hindol 28da. Bugun dasturxon atrofida to'rtovlardan boshqa hech kim yo'q. To'rtovlari ham bir-biridan durkun bo'lgani uchun katta chodirni to'ldirib o'tirishibdi. Xizmatkorlar nazarida chodirda 7-8 ta odam o'tirganday. Palovdan keyin Humoyun bitta chinni tarvuz so'ydirdi. Tarvuzni teng ikki pallaga bo'lib, bir pallasini Kamron bilan Humoyunning oldiga, ikkinchi pallasini kichik inilar o'rtasiga qo'yishdi. Bahorgacha asralgan bu tarvuz juda shirin edi. To'rtovlar ham uni maqtab-maqtab yedilar. Baribir tarvuz ulardan ortib qoldi. Ana dedi Humoyun. To'rtalarimizga bitta tarvuz yetib ortar ekan. Talashib tortishning ne hojati bor? Mamlakat ulkan, Qandahordan Badaxshongacha, nahotki shu bizga yetmasa. Kamron xijolatdan qizarib, mahsun bir qiyofa bilan. Nachora Xom sut emgan banda ekanmiz, dedi. Mayli, o'tgan ishga salovat, dedi Humoyun. Qani, Mirzo Kamron, yangi she'rlardan bormi? Gap yoqimli mavzuga ko'chgandan yengil tortgan Kamron, Hazrat otamizning mashhur bir ruboiylari bor. Ko'ngli tilagan murodiga yetsa kishi, yo barcha murodlarni
tark etse kişi deyip boşlanır. Fakir şu yolda bir rubayı bitmiş men. Ya bolsa müyessar kişiye ilim ile hal, ya topsa kişi saltanat avcide kemal, ya aşıftayı bolsa korup husnu cemal, ya bolsa tamam özligiden farıq bol. Bu yerde hal sözü, bu yerde karar topuş, maksatke yetiş manasıdır. Farıq sözü, azad buluş, teşvişten kutuluş. Bol sözü, dil, can. Farıq bol sözü, dilu canının azad buluş manasıdır. Humayun hazır ağa ini adavatıdan kutulup, farıq bol bulup öldürgeni üçün sonki satır önge cüde yoktu. Könlümdeki sözlerini bitipsiz, amirzodam. Dünyadaki en yomon tutqunlik odamning o'zligidan forig' bol bo'la olmasligidir. Bundan oldin bir masnaviy ham bitgan ekansiz. Mening xotiramda bir necha satr qolmishdir. Unda ham haq so'zlar bor. Qaysi masnaviy ekan, hazratim? Biror satrini eslating. Yak talab u, yak dilu, yak xoy bo'l. Barcha xaloyiq bila yak roy bo'l. Bul ham Hazrat otamning masnaviylariga o'xshab ketadir, dedi Hindol. Ha, davom etdi Humoyun. Quyidagi 4 satrini Komron men kabilarga bag'ishlab yozgan deb o'yladim. Ey o'zini joh ila mast aylagan, himmatin ul poyada past aylagan. Himmat emas, ulki jahon olg'a sen. Himmat erur buki, borin solg'a sen. Solg'a sen so'zi bardan voz kechgay sen ma'nosida. Komron akasi bilan xafalashib yurganda bu satrlarni unga qarshi qaratgani rost edi, lekin hozir u she'rdagi kinoyani o'ziga oldi. Bu satrlarda men o'zimga murojaat etmishman, hazratim. Yodingizda bo'lsa, Jannat makon otam bir qancha masnaviylarni o'zlariga qarata bitgan edilar. Sekrida may ichishdan tavba qilganda o'zlariga murojaat etib aytgan masnaviylarini eslang. Bu masnavi quyidagicha. Necha nafsinga bo'lursan tobi, necha umringni qilursan zoyi. O'zingizga murojaat etganingiz bizga ham murojaat qilganingiz emasmi, amirzodam, dedi Humoyun kulimsirab. Axir biz hammamiz bir xonavodadanmiz. Bu rost, ammo men avvalgi da'volarimdan voz kechib, o'zligimdan forig' bol bo'ldim. Himmat barini olishda emas, baridan voz kechishda ekanini endi astoydil his etdim. Bu his sizga ham tanish bo'lsa kerak, hazratim, deb Hindol Humoyunga agrani eslatdi. O'shanda siz hatto taxtingizni, butun xazinangizni saqqo yigit Nizomga berib qo'ygan ekansiz. Afsuski biz o'shanda yoshlik qilib bu yuksak himmatning qadriga yetmagan ekanmiz. Endi qadriga yetdingizmi axir? Kulib so'radi Humoyun. Bu savolga har uchala ini tasdiq javob berdilar. Undoq bo'lsa, to'rtalamiz bu kecha mana shu saroparda ichida birga uxlagaymiz. Damni olib ertaga Kobulga Hazrat otamning qabrini ziyorat qilgani borgaymiz. Humoyun ataylab beku ayonlarni oraga qo'shmaslikka harakat qilar, chunki ularning Komronga bog'liq gina qudratlari ko'p. Bobsxon qamal paytida birining akasini o'ldirtirgan, birining singlisini benomus qilgan, lekin odamlar buni Komrondan ko'rar edi. To'rt og'ayni qo'riqchi yigitlari bilan Kobul ko'chalarini to'ldirib o'tdilar. Minglab odamlarning e'tibori ostida baland tepalik ustidagi Bobur maqbarasiga ko'tarildilar. Otalari hayotligida tog'dagi chashmalardan bu yergacha ariq qazdirib, suv olib kelgan va to'rtta chinor ektirgan edi. 20 yil ichida ular yuqoriga bo'y cho'zib, katta daraxtlarga aylangan. Bu xushhavo joyga shimoldan Amudaryo va Sirdaryo tomondan esgan shamollar Bobur tug'ilib o'sgan joylarning ezgu isini olib kelardi. Janubdan esgan shamollar esa Bobur Kobul daryosi bo'yida va Jamna qirg'oqlarida barpo etgan bog'larning muattar hidini keltirib turganday bo'lardi.
otalarining vasiyatiga binoan uning xoki Agradan Hind tuprog'i bilan birga keltirilib, qabr ichiga solingan edi. Qabr ustidagi oltin rang marmar esa Samarqandning g'ozg'onidan tuyalarga ortib kelingan va Kobulda tarashlanib, sayqal olgan edi. To'rt o'g'il maqbara ichiga chuqur sukut bilan kirib, qabr toshining ikki yoniga va oyoq tomoniga cho'k tushib o'ltirdilar va tilovat qildilar. Humoyun otasining o'lmas ruhini tirik his qilib, unga hayotligidagidek murojaat etdi. Hazrat otajon, shukr, mana barcha o'g'illaringiz sog' omon, huzuringizga birga kelish orzusida edik. Bugun shu orzuga yetdik. U inilariga yuzlandi. Padar buzrukvorning ruhlari oldida ahd qilaylik. Kamron, Askari, Hindol, barchamiz minbat ahillikni hech buzmaylik. Hech bir kimsa oramizga nifoq sololmasin. Amin. Amin. Hindol akasining so'zlaridan qattiq ta'sirlanib, ko'ziga yosh oldi. Kamron esa bosiqlik bilan Amin dedi-yu, ichida Hindolni hali ham bola deb qo'ydi. Askari ham Kamrondek bosiq, u Humoyundan ko'ra Kamronni tezroq tushunadi. Humoyunning odam erishib bo'lmaydigan narsalarga ishonishi va intilishi, hozirgiday otalarining qabri oldida tirik odamga so'zlagandek gapirishlari Kamron bilan Askariga kitobiy bir xayolparastlikdek tuyuladi. Agrada Humoyunning oliy tabaqani ahli davlat, ahli saodat, ahli murod kabi qismlarga bo'lganlari. Butun jamiyatga esa tabiatdagi chor unsur asosida tartib bermoqchi bo'lganlarini, eshkakchi nizomni podshoh qilib ko'targanlari hozir Kamronning esiga tushib kulgusini keltirdi. Bobur maqbarasidan narroqda Xonzoda begimning qabri ustiga qo'yilgan odam bo'yidan balandroq oq marmarga Humoyun shikasta harflar bilan dil so'zlarini o'ydirib yozdirgan edi. Hozir u ukalarini ammasining qabri oldiga boshlab keldi-da, bu ulug' ayol umr bo'yi otamizga yu bizga o'zini fido qilib yashadi dedi. Hayotining oxirgi daqiqalarigacha to'rt o'g'imizni birga ko'rish orzusida bo'ldi. Humoyun ammasining ruhiga ham xuddi tirik paytidagidek murojaat etdi. Hazrat ammajon, arvohingiz shod bo'lsin. Siz orzu qilgan kunlarga yetishdik. Ulug' ruhingiz bizga hamisha madad bersin. Amin. Kamron bu gal yuziga istar-istamas fotiha tortdi. Akasining bu gaplari uning nazarida ulkan podshoga yarashmaydigan bachkanalikday tuyulardi. Humoyun ertalab bu yoqqa kelayotib, maqbara etagiga ko'chat olib chiqishni va chuqurchalar qazib qo'yishni buyurgan edi. Pastdagi ariq bo'yida Turdibek u aytgan ishlarni taxt qilib to'rt og'aynini kutib turgan edi. Humoyun xilxonadan chiqib buni ko'rdi-yu inilariga: "Hozir ilk bahor, ayn nihol o'tkazadigan payt", dedi. "Yuringlar, otamiz qazdirgan ariq bo'yiga biz ham ko'chat ekaylik. Hozirgi mas'ud damlardan xotira bo'lib qolsin." Humoyun chinor ko'chatini chuqurchaga solib, o'zi tuproq tortmoqchi bo'lganida navkari ketmonni bermadi. "Hazratim, siz tutib tursangiz bas." Ammo Humoyun bunga ko'nmay ketmonni tortib oldida, ko'chat tagiga o'zi tuproq tashlay boshladi. Umrida qilmagan bu ishga uning qo'li kelishmayotganini ko'rgan Kamron akasining kulgi bo'lishidan azorlanib, "Bas, hazratim", dedi. Kamronning hokimona ishorasi bilan navkar tez ketmonni Humoyunning qo'lidan oldi. Kamronning o'zi esa ko'chatni tutib turdi, ammo ketmon sopga qo'l tekkizmadi. Aslzodalarga xos nazokat bilan tarbiya ko'rib o'sgan Kamron, avomga o'zingni teng tutsang, darhol tepanga chiqgay degan e'tiqodda edi. Humoyun esa beg'ubor oddiy odamlarga yaqin bo'lishni yaxshi ko'rar, o'g'li Akbarning to'yida u hatto Imom Quli degan navkari bilan kurash tushgan edi. To'rt og'ayni faqat o'zlari qolganda uncha bilinmaydigan bunday farqlar ular jamiyat orasiga kirgan sari ko'zga yaqqol tashlanadi va birini biridan uzoqlashtira boshlaydi. Ko'pchilik Humoyundan mamnun, og'a inining olishuvlaridan bezor bo'lganlar, xayriyat endi tinchidik deb quvonadi.
Humoyun inilari qilgan yomonliklarni yuzlariga solmay, hurmatlarini joyiga qo'yib, yonida e'zozlab olib yuribdi. Bag'ri kenglik bundan ortiq bo'lg'aymi degan maqtovlar Xomronning quloqiga ham chalinadi. Hozir bu yarashish nuqul Humoyunning obro'sini oshirayotganday, Kamron esa Kobuldagi avvalgi nufuzini yo'qotib, pastlab ketayotganday tuyuladi-yu, kun sayin qattiq botadi. Ayniqsa, qamal paytida undan jabr ko'rgan odamlarning ko'zlaridagi kudurat Kamronga tikanday sanchiladi. Qarindosh ayollar bilan ko'rishganda Hamida Bonu unga ko'zlari to'la musibat bilan shunday tikildiki, Kamronning ko'ngli allaqanday bo'lib ketdi. O Humoyunning qamal paytida zindonda jon bergan qizi, 2 yoshli Jahon Sulton begimning o'limi uchun javobgar ekanini mungli onaning nigohidan sezganda, bu ko'zlarning o'tkir dardi go'yo nayza bo'lib osildi-yu, Kamronning diliga qadaldi. Eshiklar ichlariga g'isht qalanib, qamoqxonaga aylantirilgan qorong'u uyda singillari Gulbadan ham bir necha oy zindon azobini tortgan. Endi u ham Kamrondan ko'rgan azoblarni unuta olmas edi. Humoyunga sadoqatli beklardan bir qanchasi Bobsxon tomonidan ayovsiz o'ldirilgan, ba'zilarining xotinlari bozorda xaloyiqning oldida benomus qilingan, ularning tirik qolgan og'a-inilari buni ham Kamrondan ko'rishardi. Sen farmon bergan sen, qastini sendan olmog'imiz kerak, degilari kelib, Kamronga intiqom to'la ko'zlar bilan tikilishardi. Humoyun qasoskorlarning xovrini bosish uchun Bobsxonni hibs qildirdi. Afzalbek Sindga borganda, Sherxonning o'g'li Islomshoh tomonga o'tib ketgan, Qorachoxon kechasi darvozani yashirg'ichi ochib bergandan berli Humoyun xizmatida yurar edi. Lekin bek va ayonlar orasida Qorachoxonning e'tibori yo'q. Soliq yig'uvchi mahkamada 3 darajali bir lavozimda ishlar, hech kim uni pisand qilmas edi. Bundan alamzada bo'lib yurgan Qorachoxon paytini poylab Kamronning qarorgohiga keldi. Tiz cho'kib undan uzr so'radi. "Men hali ham sizni vali ne'matim deb tan olurmen", deb shivirladi. "Oh, qani o'sha davr davronlarimiz. Agar men sizga kerak bo'lsam, chorlang, yerning ostidan bo'lsa ham huzuringizga yetib kelurmen." "Fitna yu shorish endi bas", deb Kamron unga yon bermadi. Chunki hozir Kamron qarorgoh qilgan bog' Navroziyda Humoyunga gap ketkazadigan xufiyalar bo'lishi mumkin edi. "Yaxshilik yo'lidan yursangiz, bir kun yana uchrashgaymiz. Unutmaganingiz uchun tashakkur." Bu tashakkur uning Qorachoxonni kechirgani edi. Har qalay Kamronni Humoyundan baland qo'yib e'zozlaydigan odam ham borligi Kamronning tiliga taskin berdi. U Qorachoxondan Said Xalilni so'radi. "Bechora qiltomoq bo'lib qoldi", dedi Qorachoxon. "2 oydan berli tomog'idan ovqat o'tmay, qoq suyak bo'lib yotibdi. Bilmadim, necha kundagi bor." Kamron Said Xalilni ko'rgani bordi. Bir vaqtlar yerni bosaymi, bosmaymi deb kekkayib yuradigan Said Xalil hozir odam ko'rsa seskanadigan ko'kish sariq murdaga o'xshardi. Lablari qimirlaganda xuddi o'lik yotgan odam gapirib yuborganday Kamronning eti jimirladi. "Siz", deb pichirladi Said Xalil Kamronga. "Siz taxtni oling. Og'ongiz nomunosib." Bir tomonda Humoyunni Kamrondan 100 chandon baland qo'yib maqtayotgan beku ayonlar, ikkinchi tomonda oschilik bo'lsa ham, har qalay Kamronni otasining taxtiga eng munosib deb biladigan eski qadirdonlar. Kamronga bu ikki muhit qaychining ikki tig'idek tuyular. Kobulda yurganda ruhi shu tig'lar orasida qolib qiymalanayotganday azob tortar edi. Bu ehtimol ona suti bilan kirgan g'ayrishuuriy bir tuyg'udir. Chunki Kamronning onasi Gulruh begim kundoshi Mohim quvonganda ezilar, aksincha Mohimning boshiga farzand dog'imi yoki boshqa biron kulfat tushsa, o'zini undan baxtiyorroq sezib, dili taskin topardi. Kamron ham Humoyunning obro'si ortganidan quvona olmas, balki ruhi tushar edi. Akasining ma'naviy g'alabasi unga o'zining ma'naviy mag'lubiyatidek tuyulardi. Uning ko'zini kuydirib, raqobat hissini xurujga keltirayotgan narsalar ko'paygan sari kechalari uxlay olmay chiqdi-yu, siniqqan yuz bilan Humoyunga murojaat qildi. "Men bu jamiyatdan uzoqroqqa ketay, hazratim. Ulug' muruvvatlaringizni to abad unutmagayman.
Endi tinch bir go'sha bo'lsa, ijod qilsam. O'sha kezlarda Humoyunning qalamravidagi eng uzoq o'lka Shayboniy zodalar davlati bilan chegaradosh bo'lgan Kolob edi. Kamron Kolobga, askari esa unga qo'shni Toliqonga tayin bo'ldi va tez kunda o'z viloyatlariga jo'nab ketdi. Kobulda Hindol bilan qolgan Humoyun endi Hindistonga qanday qilib qaytish yo'llarini o'ylar edi. Bu yo'llar Humoyun uchun hali ham berk. Sherxonning o'g'illari orasida eng g'ayratlisi bo'lgan Islom shoh o'ziga qarshi bosh ko'targan kuchli sarkardalar Xavasxon va Haybatxonlarni yengib, Gvalior qal'asiga hibs qilgan. U Panjobda zo'r davlat tuzib, qo'shinini 100 mingga yetkazgan. Humoyunda hali Islom shohga bas keladigan kuch yo'q. Dehli, Agra, hatto uzoq Bihar va Bangoladan Kobulga Humoyun saroyiga eski qadrdonlardan xat-xabarlar, vakillar kelib turibdi. O'sha yoqlarda bir-biri bilan hokimiyat talashib, el ulusning boshiga behisob baxtsizliklar keltirayotgan Ahmadxon va Odirxon surlarining zulmidan bezor bo'lgan odamlar Humoyunni tezroq Hindistonga qaytishga va o'z tarafdorlarini bu balolardan qutqarishga undaydilar. Humoyunning o'zidagi eng zo'r istak ham shu. Ammo yoshi 40 dan oshib, mulohazakor bo'lib qolgan Humoyun hali Hindga qaytishi uchun fursat yetilmaganini, tarix qozoni yana uzoq qaynashi kerakligini sezadi. Islom shoh ming urinsa ham to'xtata olmaydigan ichki bir nurash xuddi tog' yonbag'rining asta-sekin ko'chishiga o'xshab, Sherxon tuzgan davlatni ichdan yemirib bormoqda. Buni Humoyun Hindistonga maxfiy tarzda borib kelayotgan o'z mushriflarining axborotidan bilib turibdi. Bu ichki nurash o'z ishini qilib bo'lguncha Humoyun shoshmasdan kuch to'playdi va qulay vaziyatni sabr-bardosh bilan kutadi. Bahor suvlaridan loyqalanib oqayotgan Kobul daryosining shovullashi o'rta bog'dan baralla eshitilib turadi. Turkiy tilda markaz ma'nosida ishlatiladigan o'rda so'zi ham aslida o'rta demakdir. Chorchamanlari va marmar ko'shklari Bobur tomonidan rejalashtirilgan bu markaziy bog'ning nomini ham uning o'zi qo'yib ketgan. Bu bog'ning qizg'ish qum to'shalgan orasida yo'lkalarda ko'kaldoshlari bilan chopib o'ynab yurgan 6 yashar Akbar, "Atqam, aziz, kelinglar, bayramxon o'ynaymiz" deb qoldi. Bu o'yinni uch o'rtoqdan boshqa hech kim bilmaydi. Otasining beklari orasida Akbarga eng yoqadigani Bayramxon. Otasidan ham bu odam to'g'risida ko'p g'aroyib hikoyalar eshitgan. Bayramxon hozir Qandahorda, Kobulga kam keladi. Lekin har kelganda Akbarga fil suyagidan va sandal daraxtidan yasalgan g'alati o'yinchoqlar sovg'a qiladi. Bir marta mana shu bog'da u Akbarga va ko'kaldoshlariga qilichbozlikdan saboq ham berdi. O'shanda u Akbarga o'z otasining ikki qo'llab qilich chopishini, Elbrus tog'ida ov paytida Yoqub Sherafkan bilan bo'lgan xatarli jangda chap qo'l bilan qilich urib qanday g'olib chiqqanini aytib berdi. Bayramxonning bu hikoyasi Akbarga shunday ta'sir qildiki, u ham o'ng qo'lini belbog'chasi bilan yon boshiga bog'latib qo'yib, bo'yiga yarasha yog'och qilichini chap qo'li bilan ishlatishga o'rgandi. Hali qo'li qotmagan yosh bola uchun chap qo'lini ham o'ng qo'lidek yaxshi ishlatishga o'rgatish uncha qiyinmas edi. Shundan keyin tengdosh ko'kaldoshlari orasida Akbar yog'och qilichni hammadan yaxshi chopadigan bo'ldi. Bayramxonga ixlosi ortib, uni Xon bobo deb ulug'ladi. Soqoli Humoyunnikidan oqishroq va bo'liqroq, yosh ham kattaroq bo'lgan Bayramxon bolaning topog'onligidan zavq qilib kuldi. Shahzodaga bobo bo'lish ham katta sharaf. Mayli, meni Xon bobo deyvering. Shundan keyin Adham bilan Aziz ham Bayramxonni Xon bobo deb atadigan bo'ldilar va undan o'z sarguzashtlarini aytib berishini iltimos qildilar. Shoirlikda so'z ta'sirini oshirib o'rgangan Bayramxon og'zaki hikoyani ham juda maroqli qilib aytar edi. Ayniqsa uning Sherxonga qanday asir tushgani, so'ng Abul Qosim Jaloyir uni qanday qutqargani bolalar tiliga go'yo naqshlanib qoldi. Bayramxon Qandahorga qaytib kelgandan so'ng uch o'rtoq uning shu hikoyasi asosida bir o'yin o'ylab chiqardilar. Adham Sherxon bo'lib yog'och qilich taqdi.
Akbar Bayramxon bo'ldi. Aziz Abu Qasim. Sherxon Atxam ularning ikkovini tutib oldilar. Kim Bayramxon deb o'shqirdi. Chiq oldinga, hozir boshingni keskayman. Shunda Akbar men Bayramxon deb oldinga chiqdi. Ammo Aziz Abu Qasim bo'lib undan oldinroqqa o'tdi-da. Bu Bayramxon emas, dedi. Men Bayramxon. Bu mening navkarim. Yo'q, men Bayramxon men deb Akbar yana oldinga chiqdi. Shu payt qoidaga binoan Aziz Akbarning yuziga bir shapati urishi. Jim tur, sen navkar sen, Bayramxon men deyish kerak edi. Ammo Akbarning shahzodaligini doim esda tutish, hatto o'yinda ham unga qattiq tegmaslik kerakligi Azizning quloqiga ota-onasi tomonidan qayta-qayta quyilgan edi. Akbar 3 yoshida to'p o'qiga nishon qilib qo'yilgandan beri qattiq jahli chiqsa o'zini bilmay qolar, rangi oqarib to'polon ko'tarar edi. Shuning uchun Aziz unga shapati ura olmadi. "Yo'q, men Abul Qosim bo'lmagayman", dedi. "Atxam, sen bo'l, qilichni menga ber. Men Sherxon." Ikki ko'kaldosh o'rin almashtirishgandan so'ng o'yin boshidan boshlandi. Shapati uriladigan joyga yetganda Atxam Abul Qosim bo'lib "Men Bayramxon, sen jim tur", dedi-yu Akbarning yuziga tarsaki tushirdi. Umrida bunday tarsaki yemagan bolaning ko'zlarida og'riqdan yosh xalqalandi. Atxam uning qulog'iga shivirladi. "Men siz uchun jon bermoqchiman, xayr do'stim." So'ng u Sherxon Azizning oldiga borib, uning yog'och qilichiga bo'ynini tutdi. O'yin yana bir takrorlanganida endi Atxam Bayramxon bo'ldi. Akbar esa Abu Qosim qiyofasiga kirib, undan shapatining qastini oldi. Bayramxon bo'lish qiyin edi. Atxam shapati orqaga chidamay urushib ketdi. Shunda ichkaridan Hamida bona chiqdi-yu, ularni yarashtirib qo'ydi. "Endi o'yin bas. Akbarjon yuring, men sizga dutor chalib beray." Hamida bona ilgaridan dutorni yaxshi chalar, so'nggi yillarda ko'nglining chigalini tambur va sato chalib yozadigan bo'lganida. Akbarga dutorning tovushidan ham ko'ra satoning nafis va cho'ziq ohanglari ko'proq yoqardi. Shuning uchun ko'shkka kirganda "Hazrat ayajon, dutor emas, sato chalib bering", deb iltimos qildi. Ona bola 3 yildan beri birga yurib, avvalgi ayriliqlar dardini unutgan, bir-birining didoriga qongan shu kunlarda Hamida bonuning qalbi boshqa bir mung bilan mayuslanib yurardi. So'nggi paytda u Humoyun bilan kam ko'rishar, doim uning didoriga zor bo'lib yurardi. Mana shu sog'inch mungi Segohning mayus ohanglariga yo'g'rilib, satoni go'yo yig'lata boshladi. Onasining qalbida to'planib qolgan mungni satodan eshitgan sari Akbarning negadir o'pkasi to'lib yig'lagisi keldi. Ayajoniga ne bo'lgan? Buncha mung uning diliga qayoqdan yig'ilgan? Bola bilmaydi. Ammo yangroq sato buni go'yo bilganday Hamidaning dardu alamlarini go'zal va mayus ohanglarga solib kuylaydi. Hamidani o'rtab yurgan g'am bevaqt o'lgan ikki farzandining dog'igina emas. Suyuklisi Humoyun podshohlik ananalarga berilib, uning ustiga yana bir xotin olgani Hamidani do'zax azobiga soldi. Hamida 2 yil burun bo'lgan bu hodisani hech unutolmaydi. O'shanda Badaxshon yurishi va Kobul qamali cho'zilib ketib, Humoyun Hamida bonu bilan bir yilcha ko'risha olmadi. Bu orada beklari Humoyunni katta bir viloyatning hokimi bilan yarashtirish uchun shu hokimning Norchuchuk ismli qizini unga olib bermoqchi bo'lishdi. Odatga binoan Humoyun bu qizni nikohiga olishdan oldin katta xotinlardan rozilik olmog'i kerak edi. Hoca Muazzam Badaxshondan Kobulga kelib, jiyanidan rozilik so'raganda Hamida o'rtanib yig'ladi. "Tog'am bo'la turib, siz ham mening yuragimga tig' urgaymisiz? Iloj qancha jiyanjonim? Humoyun hazratlari yigit yoshidalar, hali 50ga kirganlari yo'q. Bir yildan ortiq haramsiz yurmoq podsholar uchun mumkin bo'lmagan hol. Zino yo'liga kirmaslik uchun halol va pokiza bir nikohga zarurat. Biz bir umr halol va pokiza yuribmiz-ku, mulla tog'a, nechun u kishi bir yilda zino yo'liga kirganlar? Sizu biz podsho emasmiz, begim, nechunligini bilolmasmiz. Shariat o'zi 4 xotinga yo'l berib qo'ygan bo'lsa, ne iloj? Podshoni kuyov qilishga havasmandlar ko'p.
ota bobolardan qolgan udum. Balki hali akbaringiz ham shundoq qilgay. Tojdorlarning azaliy odati shu bo'lsa, biz ne qilaylik jiyanjon? Mening ham sizga dilim kuyib ezilib yuribman. Menga qaytsangiz borib ayting. Hali endi 21 ga kirdim. Nahotki shu yoshda qari kampirga aylansam-u, ustimga xotin olsalar. Men rizo emasman. Men bunday gapni borib ayta olmagayman. Nazardan qolsam, keyin boshqa beklar meni tepkilab tashlagay. Chunki bizga dushmanli maqomida bo'lgan katta bir viloyatning hokimi endi sulh yo'liga o'tib, hazratimga qizini bermoqchi. Agar bu nikoh buzilsa, sulh ham yana urushga aylangay. Qancha begunoh qonlar to'kilgay. Nahotki siz tog'oyingizning zabun bo'lishini istasangiz, yana urush bo'lishini, behuda qonlar to'kilishini istasangiz, mayli, rozi bo'lmang. Hamida Bonu Sind viloyatida Humoyunga 40 kungacha ruhshlik bermay yurgan paytlarini esladi-yu, o'zimdan ham o'tgan dedi. O'shanda ko'nmasligim kerak edi. Ilkimni cho'zsam, etagiga ham yetmasligini o'shanda sezgan edim. Ammo hali hazratimning sizga mehrlari cheksiz. Mehrdan gapirmang, deb Hamida tog'asini jirkib tashladi. Hammalaringiz birsiz. Boring ayting, uylanaversinlar. Ammo ikkinchi mening yonimga kelmasinlar. Bas. Humoyun 17 yoshli Badaxshon go'zali Norchuchuk begimga uylanib, Qobulga qaytguncha Komron Sintdan o'g'rincha kelib shaharni oldi. Qamal dahshatlarida 2 yoshli qizalog'i Jahon Sultondan ajralgan Hamida bonu keyin Humoyun xotinini ozod qilganda ham boshqalar qatori quvona olmadi. Chunki Humoyunning yonida yangi xotini Norchuchuk begim ham Qobulga kirib keldi. Uni daryo bo'yidagi bog' binafshaga joylashtirdilar. Bir yil o'tmay Norchuchuk begim Humoyunga o'g'il tug'ib berdi. Otini Muhammad Hakim qo'yishdi. Shuni eshitgan kuni Hamida bonu Akbarni bag'riga bosib, ko'ziga yosh oldi. Bolajonim, Xudo senga ham o'g'il ini berdi. Akbar onasining bundan nega istirob chekayotganini tushunmadi. Ina, yomonmi ayajon? Men uni o'ynatamanku. Sen o'ynatadigan ining Qandahor yo'lida o'lmaganda hozir 3 yashar bo'lardi. Amaking Komron esingda bormi? Seni arkda to'pning o'qiga ro'baro qilgani yodingdami? O'g'aylik ana shunday bo'lar bolam. O'shanda Komron Mirzo uni qanday shafqatsiz o'limning tig'iga to'g'rilab qo'yganini bola hali ham onasi tushunganchalik fahmlagan emas. Lekin baribir o'sha damlar esiga tushsa, yaqindan ko'rgan to'plarining dahshat solib otilishi ko'z oldiga keladi-yu, uni beixtiyor seskantirib yuboradi. Shu xotira ta'sirida bola Komron amakisini g'ayrishuuriy bir tuyg'u bilan yomon ko'radi. Uni uchratsa yotsirab, o'zini olib qochadi. Satodan chiqayotgan mungli kuylar, pastda shovullayotgan Qobul daryosining ovozini bosib ketguday bo'lar va bog' yo'lkalariga gullagan behi va olmalar orasiga sekin taralar edi. Hamida bonu Humoyunni hali ham yaxshi ko'rar, uni sog'inib yashar. Mana shu sog'inch hozir mayus va yorug' kuyga aylanib satoni yangratardi. Humoyun hukumat ishlari bilan band bo'lganda o'z davlatxonasiga yaqin bo'lgan bog'i dilkushoda tunab qoladi. Hamida bonu esa uni yana bog'i binafshaga Norchuchuk begimning xobgohiga ketgan deb istirob chekadi. Qobulning bog'i yong'ichqasida Humoyunning katta xotini Beka begim o'z yaqinlari bilan turadi. Hajdan qaytgandan beri Hoji begim nomini olgan bu taqvodor ayol Humoyunning nazaridan qolgan, Hamidaning unga rashki kelmaydi. Ammo Humoyun endi 18 ga kirgan Norchuchuk begimning oldida tunagan kunlari Hamida bonu o'rta bog'da tikanga ag'anagandek qiynalib chiqadi. Shu ichki azob ta'sirida u go'yo Humoyundan arizlaydi. Odatda Humoyun o'rta bog'ga kelib tunaydigan bo'lsa, kunduz odam yuborib xabar qiladi. Bog'da shunga yarasha tayyorgarlik ko'riladi. Bugun peshinda xuddi shunday xabar keldi.
Hamida Bonu Humoyunning didoriga zor bo'lsa ham, biroq uning 10 kundan beri kelmaganiga, bu arada balki Norshuk begim xotgohida tunaganiga achiq qilib, rad javobi berdi. Hazratim, meni ma'zur tutsinlar. Tobim yo'q. Xizmatlarda bo'la olmagay men. Binafsha bog'iga bora qolsinlar. Haram bekasi u bul deb uni achiqdan tushirmoqchi bo'ldi. Lekin bir so'zli Hamida aytgan gapida turib oldi. Hozir u Akbarga satoda chalib berayotgan mungli kuyda mana shu arasning dardi ham goh nola, goh giriya shakliga kirib yangramoqda edi. Kutilmaganda o'rta boqqa kirib kelgan Humoyun xizmatkorlarni sarosimaga solib qo'ydi. Ular ikkinchi oshyonda sato chalayotgan Hamida Bonuni chaqirib tushmoqchi bo'ldilar, lekin Humoyun ruxsat bermadi. Bezovta qilmanglar, o'zim chiqgaymen, dedi va kuy ovozi kelayotgan tillakori boloxonaga sekin ko'tarildi. Eshik ochiq qolgan edi. Humoyun qadamini sekin bosib, bo'savaga kelganda ichkarida banoras ko'rpacha ustida yuzma-yuz o'ltirgan ona bola unga yon tomondan ko'rindi. Ular kuyga mahliyo bo'lib, eshik oldida to'xtagan Humoyunning sharpasini payqamadilar. Hamidaning boshida havorang durra, ikki o'rim uzun sochlarining uchi ko'rpacha ustiga to'shalib yotibdi. O'ng qo'lidagi kamon munojat kuyiga monand nafis harakatlar qiladi. Chap qo'lining barmoqlari pardalarni mohirona bosadi. Endi 22 yoshga kirgan va husnu jamoli yetilib, tengsiz bir go'zalga aylangan Hamidaning ko'zlarida Humoyun haligacha ko'rmagan sog'inch, qo'msash o'ksinish mungi. Qarshisidagi Akbar goh onasining yuziga, goh uning qo'llariga qaraydi. Go'zal kuy bolani sehrlaydi. Ammo onasining g'amgin ko'rinishi bolani ham beixtiyor mayuslantiradi. Hamida shu mungli kuy bilan yuragini bo'shatganday bo'ldi. Munojatni chalib tugatgach Akbarga: "Endi bas, a?" dedi. Shu payt Humoyun: "Ijozat bering, begim," dedi. "Betobligingizni eshitib, ko'rgani keldim." Ona bola o'rinlardan tez turib, odatdagiday Humoyunga ta'zim qildilar. 5-6 kundan berla otasini ko'rmagan Akbar unga qarab talpindi. Humoyun cho'k tushib, bo'yini o'g'li barobarlik past qildi-da, unga quchoq ochdi. Akbar chopib borib, otasining bag'riga otildi. Achomlashganlardan so'ng Humoyun qaddini rostladi-da, ovoziga rasmiyroq tus berdi. "Amirzoda," dedi o'g'liga. "Mavlono Asomiddin sizga xat savod o'rgatmoqchi bo'lsa, rasm chizib o'ltirar emishsiz." Akbar 5 yoshga yetar yetmas muallimlar unga saboq bera boshlagan arab alifbosining murakkab qoidalari bolani qiynar, u erkalik qilib, ko'p darslardan qochib ketar va ko'kaldoshlari bilan urush o'ynardi. Qobilning eng taniqli mudarrisi Mavlono Asomiddin kamoli jiddiyat bilan unga harf o'rgatar. "Mana bu mim. Bu esa nun. Orasiga yoy qo'yib yozsak, men bo'lur," desa, Akbar bu harflardan qush yo boshqa biron jonivorning rasmini chizar, nuqtalarini ko'zga, zabarlarini qoshga aylantirib yuborar edi. Bu yerda zabar so'zi arab xalfining ustiga qo'yiladigan uzunchoq belgi. Hozir u otasiga rostini aytdi. "Menga mudarris emas, anu surat chizadigan Qazvindan kelgan mulla amak saboq bersa basdi." Humoyun Qazvin nigorxonasida qilingan ahdga binoan Behzodning shogirdlari Xo'ja Abdusamad va Mirsaid Ali ikkovi uchun shoh taxmasga katta mablag' to'lab maxsus odamlar vositasida musavvirlarni Qobilga ko'chirtirib keltirgan edi. Hozir Mirsaid Ali Humoyun kutubxonasining kitobdori qilib tayinlangan. Xo'ja Abdusamad esa 6 yashar Akbarga musavvirlikdan ilk saboqlar bermoqda. "Amirzodamda tug'ma bir iste'dod bor," degan edi kecha Xo'ja Abdusamad Humoyunga. "Ranglarni yaxshi his qilurlar. Mutanosiblik tuyg'usi kuchli. Binolar u daraxtlar rasmini yaxshiroq chizurlar.
ehtimol ki musavvirlikdan ham ko'ra me'morlikka ko'proq salohiyat namoyon qilurlar. Ammo me'morlik iste'dodini kamolga yetkazish uchun ham xat savodli bo'lmoqlari, ko'p kitoblar mutolaa qilmoqlari zarur. Humoyun hozir bu gaplarni Akbarning qulog'iga yaxshilab quydi-da, minbat xat savodga zo'r berish haqida undan so'z oldi. So'ng ko'kaldoshlari oldiga qaytishga ruxsat berdi. Hamida Bonu Humoyunning kelishiga odatdagidek tayyorgarlik ko'rolmaganidan xijolat bo'lib, "Ma'zur tuting", dedi. "Kutmagan edik." Uning tani sog' ekanini, faqat aras qilib betob men deganini payqagan Humoyun biroz tovushi olinib, o'pkalab gapirdi. "Didor ham g'animat, Hamida. Men 40 dan oshdim. Yana shuncha umr ko'rishim gumon. Ko'p ketib, ozi qoldi. Ne qilay? Men yoshligimda so'lib bormoqdaman. Tanim sog' bo'lsa-da, ko'nglim o'ksik, ruhim pajmurda." Hamidaning ko'zlarida yosh g'iltillaganini ko'rgan Humoyun uning oldida ham gunohkor ekanini eslab o'ng'aysizlandi. "Osiy banda ekanmiz. Bobolar ananasi-yu davlat manfaatlariga bo'ysunib qilgan gunohimni kechiring, Hamida bonu. O'g'il ko'ribsiz, muborak bo'lsin." Humoyunning norchushib begimdan ko'rgan o'g'li Hamida bonuga quvonch emas, alam keltirganini uning ovozidan sezgan Humoyun, "Shoyatki bu o'g'il sizga ham farzandlik qilsa", dedi. Hindol dildor og'ochidan tug'ilganda, mening xudo rahmati onam uni mana shu bog'da o'z farzandidek tarbiya qilgan edi. Endi men ham shundoq qilmog'im kerakmi? Yo'q, nechun? Siz hali yoshsiz. Yana qancha o'g'illar ko'rmog'ingiz mumkin? Men sizga tanadan ko'ra ruh oliyroq ekanini aytmoqchi edim. Bu 5 kunlik o'tkinchi dunyoda eng yuksak sadoqatning makoni ham ruhdir. O'lsak, qurtlarga yem bo'la turgan tanamiz tirikligida bizni nafsu ta'ma balolarga giriftor qilar ekan. Mening yoshimda odam jismoniy yaqinlikdan ko'ra ma'naviy yaqinlikning beqiyos darajada afzal bo'lishini fahmlar ekan.